Xabar berib borayotganimizdek, bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev aholi hayoti va hududlarni rivojlantirish jarayonlari bilan yaqindan tanishish maqsadida Farg'ona viloyatiga bordi. Tashrif Qo'qon aeroportidan boshlandi. Joriy yil mart oyida mazkur mahalliy aeroport yangidan ochilgan edi. Bugun barcha zamonaviy aviatsiya talablariga javob beradigan transport infratuzilmasining yana bir obyektiga aylandi. O'zbekiston rahbari ishlab chiqarish obyektlarida bo'lib, yirik sanoat va energetika inshootlari qurilishiga start berdi. Ta'lim va madaniyat muassasalari faoliyati, uy-joy qurilishlari bilan tanishdi. Aholi bilan muloqotda bo'ldi. Farg'onaga vodiy gavhari degan ta'rif juda yarashadi. Bu zamin sanoat uchun ham, qishloq xo'jaligi uchun ham beqiyos imkoniyatga ega. Turizmni rivojlantirish bo'yicha ham yuqori potensial bor hududda. Ammo bunday qulaylik va katta salohiyat ko'p yillar davomida mutlaqo ishga solinmadi. Viloyat sanoat haqida gap ketsa, Farg'ona neftni qayta ishlash zavodi, Quvasoy sement yoki Farg'ona azot ko'z o'ngimizda gavdalanardi. Afsuski, bu zavodlar ham yolchitib ishlagan emas. Xo'sh, bugunchi? Bugun bu viloyatda naqd 12,500 ortiq sanoat korxonasi faoliyat ko'rsatayotganini tasavvur qila olasizmi? 2016 yildan boshlab prezidentimizning tashabbusi asosida bu zaminga haqiqiy Farg'onaga xos ruh, farg'onaliklarga yarashadigan yangi hayot kirib keldi. Mana sizga natijadorlik. 2023 yilda viloyatning yalpi hududiy mahsulot hajmi qariyb 66 trillion so'mga teng bo'ldi. 2016 yilda bu ko'rsatkich 17 trillion so'mni tashkil etgan. O'sish salkam 4 barobar. Bir paytlar viloyatga atiga 50 million dollarlik xorijiy investitsiya olib kelish muammo bo'lgan. Birgina 2023 yilda esa 1 milliard dollardan ortiq xorijiy sarmoya jalb etildi. Eksport hajmi esa 2 karraga ko'paydi. Davlatimiz rahbarining yangi O'zbekistonni bunyodkorlik maydoniga aylantirgani Farg'onada yanada oydinroq ko'zga tashlanadi. E'tibor bering, keyingi yillarda bu yerda butun boshli shaharlar qurildi. Qip-qizil dash o'rnida eka shahar barpo etildi. Ushbu massivning o'zida 3 mingga yaqin xonadonlardan iborat bo'lgan 75 ta ko'p qavatli uylar qurildi. Yoki ta'lim sohasini olaylik. 2016 yilda Farg'onada 5 ta oliy ta'lim muassasasi faoliyat yuritgan bo'lsa, bugun ularning soni 11 taga yetdi. Tug'ilish eng yuqori sanalgan hududlardan biri bo'lgan Farg'onada bolalarni bog'chaga qamrab olish ham hamin qadar edi. Masalan, 2016 yilgacha viloyatda 670 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari bo'lgan. 2022 yilga kelib ularning soni salkam 2 barobarga ko'paydi, ya'ni 1065 taga yetdi. E'tibor bering, 7 yilda 395 ta yangi bog'cha qurildi. 2016 yildan 2023 yilgacha 105 ta yangi maktab bunyod qilingani esa ilmga chanqoq vodiyliklarning ko'nglidagi ish bo'ldi. Prezidentimizning takliflari asosida qurilish materiallari ishlab chiqarish Farg'onaning drayverlaridan biriga aylandi. Iqtisodiy o'sishni keskin tezlashtiruvchi yana bir yo'nalish. Xizmatlar sohasi ham hududda lokomotiv darajasiga ko'tarilmoqda. Bugungi kunda viloyatda bu sohada 30 mingdan ziyod tadbirkorlik subyektlari faoliyat ko'rsatmoqda va 2023 yilda ular tomonidan 27 trillion so'mlik xizmatlar ko'rsatilgan. Vaholanki 2016 yilda bu raqamlar 3 barobar kam bo'lgan. Farg'ona agrar sohada ham yetakchi hudud. 2023 yil farg'onalik mirishkorlar 2575 gektar adirlik va tog'oldi yerlarini o'zlashtirib, mevali bog' va uzum plantatsiyalari barpo etdi. Qilingan mehnatlar, amalga oshirilgan sa'y-harakatlar natijasida viloyatda 2023 yilda 39 trillion so'mlik qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarildi. Dunyoning 20 dan ziyod mamlakatlariga 220 million dollarlik qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksport qilindi. So'x Farg'onaning tog'li tumani. U dunyoning eng yirik anklav hududlaridan biri hisoblanadi. To'g'risini aytish kerak, bu tumandagi qishloqlar infratuzilmasi ham zamondan ancha ortda qolgan, ta'lim va sog'liqni saqlash muassasalari ma'nan eskirgan, odamlar yashashi uchun oddiy sharoitlar ham yo'q edi. Prezidentimizning e'tibori bilan bu hududda ham yangicha hayot boshlandi. Bugun So'x tumani mahallalarini ham ko'p qavatli uylar bezab turibdi. Infrastruktura tubdan o'zgardi. Abarotdan chiqib ketgan qishloq xo'jaligi yerlariga suv chiqarilib, obod bo'lyapti. Bir paytlar qush uchishga hadiksiraydigan So'x osmonida bugun uchoqlar parvoz qilayotgani. Shu yurt odamlarining dardu tashvishlarini aritishni maqsad qilgan yetakchining ahdiga vafosi, siyosiy irodasi ramzi emasmi? Muxtasar aytganda, vodiy gavhari Farg'onada bugun hayot o'z o'zaniga tushdi. Qaysi sohani olmang, o'sish, yuksalish natijalariga guvoh bo'lasiz. Yil 11-iyul, Qo'qon aeroporti. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Qo'qon shahriga tashrifi shu yerdan boshlandi. Aynan prezidentimizning tashabbusi bilan ushbu aeroport yangitdan barpo etilib, 20 yil davom etgan tanaffusdan so'ng yana u o'z faoliyatini boshladi. Qo'qon aeroporti bugun xalq farovonligi yo'lida barcha sohalarda olib borilayotgan islohotlar, transport sohasida ishga tushirilayotgan yirik loyihalarning amaldagi ifodasidir. Bugun mazkur aeroportga zamonaviy laynerni kelib qo'nishi tarixiy voqea bo'ldi.
Bu aeroportda qurilish montaj ishlari juda ham qisqa muddatda amalga oshirildi. Uchish-qo'nish yo'lagini qaytadan kapital ta'mirlash ishlari, yangi aerovokzal majmuasini barpo etish va shu aeroport xizmatlari uchun barcha kerak bo'lgan inshootlarni bitirishga jami 2 oy vaqt sarf etildi. Aholiga juda ham yaxshi qulaylik yaratildi, sababi hozirgi kunda kuniga bir marotaba Toshkent bilan El Turizon havo kemasi bilan aviaqatnovlar yo'lga qo'yilgan. El Turizon bizda xabaringiz bor 19 ta yo'lovchiga xizmat ko'rsatadi. To'la uchyapti samolyotlarimiz. Keyingi bosqichda ATR 72-600 rusumli havo kemasini parvozlarini yo'lga qo'yish. Bu 70 sig'imlik havo kemasi va bu bemalol oqlaydi o'zini, sababi talab juda ham yuqori. Davlatimiz rahbari aeroportlar tarmog'ini kengaytirish va xalqaro standartlar asosida modernizatsiya qilish mahalliy aviatsiyani rivojlantirishda muhim ahamiyat kasb etishini ko'p bora ta'kidlagandi. Aviaqatnovlar mamlakatimizda hududlararo aloqalarni rivojlantirish, integratsiya jarayonlarini jadallashtirish, sarmoyalarni jalb etish va iqtisodiy o'sishni ta'minlashga xizmat qilmoqda. Ayni paytda Toshkent, Urganch hamda Toshkent Sharqiy xalqaro aeroportlarida modernizatsiya jarayonlari davom etmoqda. Birgina Qo'qon aeroporti bir necha hududlarni bog'lasa, kelgusida yana qaysi hududlarda xuddi shunday aeroportlar foydalanishga topshiriladi? Respublikada bir qancha o'sha hududiy aeroportlar qayta tiklanyapti. Bulardan biri mana yaqinda Zomin aeroportini tiklanishi, mana bundan keyin Qo'qon aeroporti, hozirgi kunda mana Sariosiyo va Shahrisabz aeroportlarini rekonstruksiya qilish bo'yicha loyiha smeta ishlari amalga oshirilyapti va bu yil kuzga bu ikkala aeroportni ham ochishni rejalashtirganmiz. Viloyatlarga bir safarmi, bir ichki turizm bilan borganda ko'pincha odamlarda mana shu bilet muammosi, ya'ni shu aviaqatnovlarning kamligi haqida turli muammolar haqida gapirishadi. Mana shu siz aytayotgan aeroportda ishga tushgandan so'ng mana shu yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish darajasi qancha foizga o'sadi? Havo kemalarining parki ko'payib boryapti. Bu mana o'sha Silka Avia kompaniyasining 5 ta yangi ATR rusumli havo kemasi. Undan tashqari 2 ta hozir mana El Turizon havo kemalari aholimizga xizmat ko'rsatyapti. Yaqin kelajakda bu havo kemalarini parkini yana kengaytirish ishlari amalga oshiriladi va aholini aviamobilligi kamida 15-20% o'sadi. O'zbekiston 2030 strategiyasida ham parvozlar sonini 4 barobarga oshirish, fuqarolik aviatsiyasida xizmat ko'rsatayotgan O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi aviaparkini 100 taga yetkazish, mamlakatimizdagi 6 ta yirik aeroportlarni modernizatsiya qilish va xususiy aviakompaniyalar sonini 10 taga yetkazish rejalashtirilgan. Shu bilan birga mamlakatimizning strategik sheriklari bilan birgalikda ochiq osmon rejimini joriy etish ham nazarda tutilgan. Statistik ma'lumotlarga asosan 2023 yilda mamlakatimizdagi 11 ta xalqaro aeroport va uchish-qo'nish maydonlaridan 85702 aviaqatnovlar amalga oshirildi. 10 million 409 ming yo'lovchiga xizmat ko'rsatildi. Joriy yilning yanvar-may oylarida esa 42100 ta aviareyslar qayd etildi. 2024 yil davomida jami aviaqatnovlar sonini rekord natija 12 millionga yetkazish rejalashtirilgan. Mana yaqinda UZ Airports o'zini statistik ma'lumotlarini berganda, yarim yilda bizda yo'lovchilarni tashish hajmi 37% oshdi. Yilma-yil agar oxirgi 6 yilda to'g'ri pandemiya paytida keskin tushib ketgan, pandemiyada to'laqonli hamma narsa to'xtab qolgan edi, lekin undan keyin yiliga o'rtacha 30% dan bu dinamika oshib boryapti. Ya'ni aytmoqchi bo'lganki, hurmatli prezidentimiz tomonidan amalga oshirilgan tashabbuslar bilan amalga oshirilgan islohotlar aviatsiya bozorida nihoyatda o'zini ijobiy taraflarini beryapti. Aviakompaniyalar soni oshib boryapti. O'zbekiston Airways kompaniyasini samolyotlarni o'zini soni 40 taga yetdi. Barchasini hammasini qo'shganda 70 taga yetdi bugungi kunda samolyotlar. Mana kichik aerodromlarni, aeroportlarni vujudga keltiryapmiz. Qurib ularni mana ishga topshirgandan keyin albatta bu aholining mobilligi oshib boradi. Aholi ham biznes sohasida, ham o'zini ish faoliyatida, ham ichki turizmni rivojlantirishga olib keladi. Bu yangilanish jarayonlarini tahlil qilar ekanmiz, nima uchun Qo'qon aeroporti bu qadar muhim ahamiyatga ega degan savolga javob izlaymiz. Birinchidan, Qo'qon aeroportining ishga tushirilishi nafaqat Qo'qon shahri, balki atrof hududlar va Farg'ona viloyati uchun ham muhim o'rin tutadi. Ushbu havo bandargohi transport sohasidagi imkoniyatlarni yanada kengaytirish, aholi uchun qulayliklar yaratish va biznes aloqalarini rivojlantirishga xizmat qiladi. Ikkinchidan, Qo'qon aeroporti xorijiy sarmoyalarni jalb etishda ahamiyati beqiyos bo'lgan muhim infratuzilma obyekti hamdir. Chunki Qo'qon shahrining transport qatnovlari borasidagi imkoniyatlarini kengaytirish uning xorijiy sarmoyadorlar uchun jozibadorligini yanada oshiradi. Yangi qo'shma korxonalarni tashkil etish mahalliy iqtisodiyotni rivojlantirishda hamda qo'shimcha yangi ish o'rinlarini tashkil etishga zamin yaratadi.
Endi Qo'qondan Farg'onagacha 90 kilometrdan ortiq masofa bor. Bu kamida yo'lga 1,5 soat vaqt ajratishga to'g'ri keladi. Agar kimdir Farg'onadan Toshkentga uchmoqchi bo'lsa, hozir mana Qo'qon aholisi uchun juda ham bir yaxshi sharoit bo'ldi. Shu 90 kilometr, ya'ni 1,5 soat vaqtini yo'lga ishlatmasdan Farg'onaga yetib borguncha to'g'ridan to'g'ri Toshkentga qarab uchishga. Keyinchalik shu talabga qarab Qo'qon aeroportini bizga boshqa hududlar bilan ham bog'lash rejalarimiz bor. Mazkur aeroport faoliyatining turizm sohasi rivojida ham salmoqli ulushi bor. Farg'ona viloyati va Qo'qon shahri bu borada juda katta salohiyatga ega. Natijada sayyohlar soni ortib, turizm va u bilan bog'liq infratuzilma ham rivojlanib bormoqda. Madaniy hamkorlik va xalqaro aloqalarga ham aeroportning ta'siri beqiyos bo'lishi kutilmoqda. Aviaparvozlar Qo'qon shahri va Farg'ona vodiysi aholisiga turli madaniy va ta'lim sohasidagi tadbirlarda yanada ko'proq ishtirok etish uchun sharoit yaratadi. Fuqaro aviatsiyasini rivojlantirishning o'ziga xos murakkab tomonlari bor. Ya'ni sohaga malakali kadrlar, zamonaviy bilimlarni egallagan injenerlar kerak. Bu masala qanday hal etilyapti? Bugungi kunda Toshkent davlat transport universiteti vujudga kelgan. Biz uchta yo'nalishni birlashtirib, vazirlik tashkil topgandan keyin prezidentimiz qarorlari bilan bitta yagona universitet tashkil topilgan. O'sha yagona universitetda har bir yo'nalish bo'yicha malakali mutaxassislarni tayyorlash programmalari, dasturlari ishlab chiqilgan. Aviatsiya sohasidagi mutaxassislarni rivojlantirishi davlat transport davlat universiteti Koreyani aerokosmik universiteti bilan hamkorlikda ishga qo'ygan va shu talabalarni va donorlarni alishuv programmasi joriy etilgan. Shundan kelib chiqib biz mutaxassislarning barchasini Davlat transport universitetida tayyorgarlik ko'ryapmiz. Ma'lumot o'rnida bir fikr. Qo'qonda ilk aeroport 1977 yilda qurilib, qisqa yo'nalishlardagi aviaqatnovlarni amalga oshirgan. Keyinchalik undan harbiy soha, ya'ni mudofa maqsadlarida foydalanilgan. Amalga oshirilgan modernizatsiya natijasida endilikda bu yerda yana fuqarolik aviatsiyasi rivojlanmoqda. Ko'rib turganingizdek, Qo'qon aeroporti bugun butunlay yangicha qiyofa kasb etgan. Ta'mirgacha bo'lganda siz ko'rib turgan mana shu uchish-qo'nish yo'lagining mustahkamlik birligi 24 ni tashkil qilgan. Uzunligi esa 1700 metr bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashabbusi bilan bu yerda keng ko'lamli qurilish bunyodkorlik ishlari amalga oshirilgandan so'ng, siz ko'rib turgan mana shu uchish-qo'nish yo'lagining mustahkamlik birligi 38 ga teng bo'ldi. Uzunligi 2000 metr, kengligi esa 45 metrni tashkil qildi. Bu nima beradi? Bu o'z o'rnida A320 hamda shu kabi zamonaviy samolyotlarni bu aeroport to'liq qabul qila oladi. Mazkur aeroport ish boshlashi bilan Farg'ona viloyatida aeroportlar soni 3 taga yetdi. Bu esa yo'lovchilarga tanlash imkoniyatini beradi. Davlatimiz rahbari bu yerda amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishdi. O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi tomonidan Qo'qon aeroportida 100 kishiga mo'ljallangan 900 kvadrat metr maydonga ega yangi terminal barpo etildi. Terminal soatiga 30 kishiga xizmat ko'rsatish quvvatiga ega. Kutish zalida yo'lovchilar uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Ushbu aeroport 2024 yil 1 apreldan o'z faoliyatini boshladi. Biz kabi yoshlarga 27 ta ish o'rni yaratildi. Oldinlari o'zim Farg'ona xalqaro aeroportiga Qo'qon shahridan qatnab ishlardim. Hozir o'z uyimga yaqin. Men uchun yaratilgan yangi ish joyidan juda ham xursandman. Yangi qurilgan aeroportimizda qulayliklar juda keng. Tamaddixonalar bor, ona va bola xonasi bor. Kelishsa bemalol ona va bola xonasiga kirib, xizmat ko'rsatishadi. Mana bu kichik zalimizga e'tibor bersak, keng, salqin, shinam, kutib kuzatuvchilar bemalol kirib o'tirishadi. Bu aeroportda qurilishidan xalq ham, ishchilar ham hammasi minnatdor. 100 ga yaqin bo'lsa, topayotganlariga daromadingiz o'zingiz yoningizga qoladi. Misol, yaqin joyda ishlasangiz, jonvez bo'lganda sizga qulay bo'ladi-da. Yana bitta qulay tarafi bu aeroportga zamonaviy texnologiyalar keltirildi. Bizning ishimiz ancha yengillashdi, ustimizda ishlash rivojlandi. Aeroportda samolyotlar uchun turargoh barpo etilib, zamonaviy aeronavigatsiya uskunalari o'rnatildi. Shuningdek, turoperatorlar talabiga binoan Qo'qon shahrini boshqa hududlar bilan bog'laydigan charter reyslarni yo'lga qo'yish ham rejalashtirilgan. Bundan tashqari, Farg'ona xalqaro aeroportidan amalga oshirilayotgan xalqaro reyslar sonini oshirish ham ko'zda tutilgan. Aynan shuni nazarda tutib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti ushbu aeroport xalqimizga munosib xizmat ko'rsatishi lozimligini ta'kidlab o'tdi. Mas'ullarga amalga oshirilayotgan reyslar sonini ko'paytirish, xizmatlar qulay va sifatli bo'lishi, aviachiptalar narxlari hamyonbop bo'lishini ta'minlash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Davlatimiz rahbari ichki turizm va xalqaro aviaparvozlarni tashkil etish borasidagi keng imkoniyatlar xususida to'xtalib, bu borada qilinishi lozim bo'lgan ishlarni aniq misollar bilan tahlil qilib berdi. Soha mutasaddilari oldiga muhim vazifalarni qo'ydi.
Bugun mana hurmatli prezidentimiz kelib Qo'qonga qo'ndilar. Aeroportni aeroportal kompleksi ko'rib turib, bizga aniq-aniq topshiriqlarni berdilar. Birinchi topshiriqlar shundan iboratki, bugun mana xabarlaringiz bor, Qo'qon Toshkent bilan ulangan, kuniga bitta reys qo'yilgan. Bu samolyot 19 ta joydan iborat bo'lib, bu samolyotni kattalashtirish masalasi. Ikkinchi vazifani qo'ydilarki, oldimizga Qo'qon shahrini Buxoro bilan, Samarqand bilan, Termiz bilan bog'lash. Bu degan gap xalqqa oson bo'lish sifatida, mana perevaldan o'tish yo'lda 4 soat, 5 soat, 6 soat undan ko'p vaqt o'tdi hozirgi kunda. Arzon qulay narxda xalqni Toshkentga olib borib, Qo'qon o'zidan to'g'ridan-to'g'ri Buxoro, Samarqand, Termizni ko'rsatib, butga olib kelib qo'yish masalalarini qo'ydilar bugun. Bu masalalarni bajarishga men o'ylayman hech qanaqa muammo yo'q. O'zbekiston Airports bilan birgalikda o'tirgan holda hammasini hisob-kitobini olib, tez kunlarda bu qo'yilgan vazifalarni bajaramiz. Qo'qon aeroporti qurilishi barobarida uning atrofidagi mahalla va ko'chalar ham obod maskanlarga aylandi. Mahalliy aholining aytishicha, avvallari bu chang-chang ko'chalar qishda loy, yozda tuproqqa to'la bo'lgan. Mana shu aholi bilan suhbatlashganingizda aytishdiki, bu yerlar bir odam yuradigan yo'l bo'lmagan deyishdi, to'g'rimi? Bo'lmagan, to'ppa-to'g'ri bir toshloq yo'llar bo'lgan, notekislik bo'lgan joylar bo'lgan. Hozir mana ko'rib turibsiz, 3 kilometrdan oshiq yo'lda asfalt qilindi betda hozir. Betlar oldingi holatini ko'rganda odam Bitta odam yashamasa kerak deb o'ylashardi. Toshliq joylarida hozirgi mana ko'rinishi obod, hamma joy chiroyli, ravon yo'llar, archalar mana ko'kalamzonlashtirish, bog'lar. Bu kelajakda yana ham bundan ortiq bog'larni yaratish niyatimiz bor mana shu yerlarga. Prezidentimiz g'oyalari asosida qilingan bu ishlarni bizi xalqimiz ko'tarinki ruh bilan qabul qilishdi. Xalqimiz nomidan shu Qo'qon ahli, o'zimiz mahallamiz nomidan prezidentimizga kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Bugungi kunda Qo'qon shahrimizda, faqat Qo'qonda emas, butun viloyatlarimizda hurmatli yurtboshimiz tashabbuslari bilan juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Masalan, mana Qo'qon shahrida aeroportning ishga tushishi qanchadan qancha insonlarning ish bilan ta'minlandi. Yurtimiz obod bo'ldi, shaharimiz obod bo'ldi. Kelgan inson har biri ko'zi quvonadigan darajada bo'ldi. Buni ko'rgan farzandlarimiz, obodonlashtirishni ko'rgan farzandlarimiz yanada yaxshi insonlar bo'lib voyaga yetishlarida umidimiz kattadir. Buning uchun biz yurtboshimizga minnatdorchilik bildiramiz onalar nomidan. Hozirda bu yerdagi o'zgarish va yangilanishlar nafaqat Qo'qondagi, balki butun vodiy viloyatlaridagi mahallalarda du-du gap bo'lmoqda. Shu ma'noda yaqin atrofda istiqomat qiluvchi aholini mahalla faollarini, yo'lovchilarini suhbatga chorladik. Men fuqaro sifatida juda xursandman, minnatdorman, chunki mana uzoq yo'llarimiz bizga yaqin bo'ldi. Eshitishim bo'yicha yangi reyslar qo'yilyapti. Ichki turizmda pedagog sifatida biz o'zimizni vaqtimizni rejalashtirishimiz kerak. Shuning uchun mana Samarqand, Buxorolarga ham reyslar qo'yilyar ekan. Shundan biz juda xursandmiz. Yana bitta ahamiyatli tomoni, mening farzandim Toshkentda o'qiydi. Biz farzandim bilan uzoq-uzoqda ko'rishardik. Hozirgi kunda mana shu reyslar qo'yilgandan keyin ular masalan shanba kuni kelib, biz ular bilan ko'rishib, bir kun mana uyda bo'lgandan keyin yakshanba kuni yana Toshkentga yana o'qishiga ketishi mumkin bo'ladi. Bunday qulayliklar uchun men onalar nomidan prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Все условия есть. Живем в Ташкенте. Конечно, в такую жару легче на самолете полететь, чем 4 часа ехать на машине. Экономия времени. С детьми очень удобно. Biz uzoqimiz yaqin bo'ldi birinchi o'rinda. Mana oilamiz bilan, hamkasblarimiz bilan dam olgani chiqsak, ayniqsa bayram kunlari prezidentimiz tomonidan bir qancha dam olish kunlari berilyapti. 3 kun, 4 kun. Unda bizga juda qulay bo'ldi. Xursand bo'ldik. Ilohim yurtimizga ko'z tegmasin, tinchlik bo'lsin. Bugun shunday bir tarixiy muhim voqea bo'ldiki, A320 samolyot kelib qo'ndi. Bu xalqaro talablarga ham javob beradi degani bu. Bu A320 qo'nganligini ko'rib bu xalqaro yo'nalishlar ham ochiladi degan biz umidda bo'ldik va ular ham albatta ochiladi bizga va'da berishdi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Qo'qonda iqtidorli yoshlar juda ko'p. Toshkent shahrida, Buxoro, Samarqandda institutlarda o'qishadi. Ularda asosiy bo'lgan bitta muammo bor edi, u transport muammosi edi. Mana bugunga kelib bu ham yechildi muhtaram prezidentimiz bergan imkoniyatlari bilan. Mana hozir biz ham ishni xursand bo'lib turibmiz. Tarixiy shaharlarga borib aylanib kelish yoki o'sha shaharlar bilan borib kelish aloqalari yana ham mustahkamlashligi uchun bir kunda 2-ta, 3-tadan reyslar qo'yishlikni taklifini berdilar. Biz buni ishda juda ham xursand bo'ldik. Biz yoshlarga berilgan bu juda katta imkoniyat deb hisoblaymiz. Buning uchun biz minnatdorchilik bildiramiz. Bu aeroport ochilganidan bir fuqaro sifatida juda ham xursandman, chunki 4 soatda Toshkentga yetadigan bo'lsak mashinada, hozir samolyotda 35 minut 40 minutda yetib kelyapmiz. Sharoitlari juda ham yaxshi.
Qadim madaniyat va zamonaviy qarashlar kesishgan chorraha. Bugun mahalliy va xalqaro ekspertlar Qo'qon shahriga mana shunday ta'rif berishmoqda. Bu bejiz emas albatta, chunki bu zaminda ildizlari moziydan suv ichgan tarixiy manzillar va zamonaviy maskanlar mavjud. Bu esa sayyohlar oqimini ko'paytirishga tashrif qog'ozi bo'lsa, mazkur zamonaviy aeroport uni rivojida muhim vositadir. Davlatimiz rahbarining navbatdagi tashrif manzili Indorama Kokand Fertilizers and Chemicals aksiyadorlik jamiyati bo'ldi. 30 gektardan ortiq hududda joylashgan mazkur korxonada 500 dan ortiq mana shu hududda istiqomat qilayotgan aholining bandligi ta'minlandi va holanki o'tgan asrning 35-yillarida tashkil etilgan korxona yillar davomida e'tiborsizlik natijasida iqtisodiyoti nochor holga kelib qolgandi. Davlat rahbarining faol tashqi investitsiyalar siyosati esa mazkur iqtisodiyoti bukchagan korxonaning nafaqat binolarini balki yuzlab daromadsiz odamlarning daromadini rostladi. Mana davlat rahbarining faol tashqi investitsiyalar siyosatining odamlarga berayotgan manfaati. Shu bois ham davlatimiz rahbari mazkur korxonada bo'lib, ishlab chiqarish jarayonlarini kengaytirish hamda bu jarayonda amalga oshiriladigan yangi loyihalar bilan tanishdi. Sobiq Qo'qon superfosfat zavodi moliyaviy sog'lomlashtirish va diversifikatsiya qilish maqsadida 2019-yilda Singapurning Indorama Holdings kompaniyasiga investitsiya majburiyatlari bilan sotilgan edi. Uning negizida Indorama Kokand Fertilizers and Chemicals korxonasi tashkil etildi. $70 million xorijiy investitsiya jalb etilib, ishlab chiqarish texnologiyalari modernizatsiya qilindi. Ispaniya, AQSh, Xitoy, Hindiston, Turkiya va Rossiya davlatlarining yetakchi kompaniyalaridan zamonaviy uskunalar keltirib o'rnatildi. Qo'shimcha 150 ta ish o'rni yaratildi. Barchasi qiyosda tahlilda namoyon bo'ladi. Odamlar ko'z o'ngida nurab o'z kuchini yo'qotib borayotgan zavod yangilanishlar natijasida yangidan hayot boshladi. Shu hududda yashayman, shu yerda katta bo'lgan mahsulot. Ilgari qanaqa edi endi korxona? Ilgari bu korxona superfosfat degan o'g'it ishlab chiqarilardi. Bu korxonada dadam rahmatli ishlaganlar. Yoshligimda juda ko'p kirib kelganman birga u korxonada har xil tadbirlarga. Ilgargi vaqtda bu korxona juda bir eskirgan, chang, hozir uni tasvirlab bera olmayman o holatni. Hozirgi endi holatiga qarasangiz, bir chiroyli bir parkka kirib kelayotganga o'xshaysiz-da, kirib kelishlari ham. Biz ham o'zimiz ham shu darajada o'zgartirsa bo'lar ekan-ku zavodni. Egzotik o'simliklar, katta parnik hovuzlarda qushlar, haligi suvda suzadigan baliqlar, tovuslar, bu jonzotlar toza havoda yashaydi-ku axir. Bu o'shani isbotlab turadigan bir vosita bo'lsa kerak deb o'ylayman. Oldingi texnologiyalar juda eskirib ketgandi. Oxirgi yillarda o'sha investitsiya kiritilmasdan oldingi vaqtda o'sha asosiy bir sexlari bo'lardi, superfosfat ishlab chiqarilgan. Hamma yo'g'i ilma teshig edi-da. Shamol bo'lsa, yonida yashaydigan aholi punktimizga shu darajada bir chang yog'ilardiki, endi aholidan juda katta norozilik bo'lardi. Mana bular o'sha investitsiyani kiritib buni qayta qurishni boshlashdi. Eng birinchi qilgan ishlari o'sha ilma teshib bo'layotgan binoni yo'q qilib, butunlay o'rniga boshqa chiroyli bino qurishdi. Kislota sexlari bor edi. Yonidan o'tgan odam qo'rqardi oldin. Hozir endi bemalol atrofida bu texnologiyani tomosha qilib, qanday ishlash jarayonini qo'rqmay yurishingiz mumkin-da. Xavfsizlikni ichingizdan his qilasiz, zavod ichiga kirsangiz. Albatta bu davlatimiz rahbarini investitsiya kiritish uchun chiqargan qarorlar natijasida amalga oshdi bu. Bo'lmasa bo'lmasdi bu narsa. Yangi texnologiya, yangi zavodlar ish o'rinlarini ochilishidan doimo xursand bo'lamiz. Buning uchun prezidentimizga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz albatta. 2021-yilda modernizatsiya ishlarining birinchi bosqichi doirasida ammoniylashgan superfosfat, suvda tez eruvchan kompleks mineral o'g'itlar, azot fosfor kaliyli mineral o'g'itlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Zavod quvvati yiliga 75 ming tonnadan 450 ming tonnaga yetkazildi. Qayd etish kerak, xomashyolar mahalliy korxonalardan olib kelinadi. Masalan, fosforit, uni Qizilqumdan, sulfat kislotasi Olmaliqdan, ammoniy sulfat Chirchiqdan, ammiak Farg'ona
Farg'ona azot va Navoiy azotdan keltiriladi. Bu mahsulotdan narxini barqaror saqlash imkonini bermoqda. Yana bir muhim tomoni modernizatsiya natijasida ishlab chiqarishga sarflanadigan elektr energiyasi va tabiiy gaz xarajatlari 35-40% ga qisqartirishga erishildi. Bundan tashqari atrof muhitni ifloslantirmaslik uchun asosiy ishlab chiqarish sexlariga 4 bosqichli tozalash uskunalari o'rnatilgan. Ilgari bu faqat 2 bosqichli bo'lgan. Korxonada olib borilgan yangilanishlar jarayonida mazkur yo'nalishda faoliyat olib boruvchi dunyoning eng mashhur bo'lgan korxonalarda ishlab chiqarilgan yuqori texnologiyali uskunalar, jihozlar olib kelib o'rnatildi. Ayni paytda biz turgan, siz ko'rib turganingiz ushbu pech ham mazkur jarayonda olib kelingan yangi texnologiya asosida faoliyat olib boradigan pech hisoblanadi. Mazkur pech ichida esa korxona uchun zarur bo'lgan kaliy xlorid va shu bilan bir qatorda sulfat kislota o'zaro reaksiyaga kirishadi. Bu modellarning reaksiyaga kirishishi uchun esa 700 gradus demak issiqlik talab etiladi. Demak, ayni paytda ushbu pech ichida 700 graduslik atmosfera bor. Lekin siz tashqarida turib bu issiqlikni his etmaysiz. Umuman olganda mazkur korxonada olib borilgan 2021-yildagi modernizatsiya ishlari natijasida atrof muhitni ifloslantirmaydigan va shu bilan bir qatorda tabiatga zararli chiqindilar chiqishini oldini olish maqsadida 4 bosqichli tozalash filtrlari va uskunalari olib kelib o'rnatilgan. Korxona yilga 30 million dollar mahsulotni eksport qilish quvvatiga ega. Bugungi kunda MDH Yevropa, Afrika va Osiyoning 16 davlatiga mineral o'g'itlar eksport qilinmoqda. Davlatimiz rahbar zavod bo'ylab yurib, ishlab chiqarish jarayonini ko'zdan kechirdi. Korxona yirik kimyo klasterga aylanib, nafaqat iqtisodiy balki ijtimoiy namuna bo'lishi kerakligi ta'kidlandi. Zavod xodimlari uchun zamonaviy uy-joylar qurish, kelajakda maktab va shifoxona loyihalarini ham nazarda tutish bo'yicha fikr almashildi. Since the new president Mirziyoyev Janob Mirziyoyev prezidentligiga kirishgan kundan beri mamlakatda kutilmagan reformalar yuz berdi. Natijada iqtisodiy islohotlar xalq farovonligiga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Ha, bu yangi O'zbekistonni barpo etish yo'lidagi mustahkam qadamlar bo'ldi. Biz xorijiy investorlar tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash uchun yaratilgan shart-sharoitlardan mamnunmiz. Har qanday investor davlat tomonidan ishonchli yordamni his qilishi juda muhimdir. Bu qo'llab-quvvatlashni esa prezident Shavkat Mirziyoyev timsolida ko'ryapmiz. O'zbekiston rahbarining tashrifi shubhasiz korxonamiz hayotda tarixiy voqea bo'ldi. Xususan janob Mirziyoyev, korxonamiz nafaqat iqtisodiy, balki ijtimoiy jihatdan ham ijobiy xizmat qilishi kerakligi hamda xodimlarimiz Singapurdan kelgan mutaxassislar uchun qulay sharoitlar yaratish zarurligini ta'kidladi. Bu O'zbekiston uchun inson shani va qadr-qimmati asosiy ustuvor yo'nalishlardan biri ekanligining yana bir dalildir. Bugun biz kelajak uchun ulkan rejalar belgilab oldik va albatta, maqsadimiz sari ishonch bilan harakat qilamiz. Chunki mamlakatda qat'iy ishonch va g'amxo'rlikni his qildik. Qayd etilganidek, korxona izchil rivojlanmoqda va keyingi bosqichlar bo'yicha ham ish olib boryapti. Ikkinchi bosqich doirasida 50 million dollar investitsiya o'zlashtirildi. Shvetsiya, Germaniya, Hindiston, Xitoy va Italiyadan zamonaviy texnologik uskunalar keltirib o'rnatildi. Ushbu bosqichda yilga 24 million dollarlik kaliy sulfat, sulfat kislotasi va ammoniy xlorid o'g'itlari ishlab chiqariladi. 120 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Uchinchi bosqich ishlari 2025-2028 yillarda amalga oshiriladi. Unda mono va dikalsiy fosfat, kaliy nitrat, azot fosfor kaliyli kompleks mineral o'g'it, kalsiy xlorid, mono kaliy fosfat ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Loyiha qiymati 100 million dollar. 235 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Shuningdek, davlatimiz rahbari Farg'ona viloyatida rejalashtirilgan yangi investitsiya loyihalari bilan tanishdi. Keyingi 7 yilda Farg'ona viloyatiga qariyb 77 trillion so'mlik investitsiyalar jalb etilgan. Ularning natijasida 116 ming ish o'rni va 4,5 milliard dollarlik eksport imkoniyati yaratilgan. Bu yil viloyatda 1.3 milliard dollarlik mingdan ortiq loyiha amalga oshirilmoqda. Endi Farg'ona viloyatida xorijiy investor va mahalliy tadbirkorlar tomonidan umumiy qiymati 7 milliard dollardan ziyod 132 ta loyiha shakllantirilgan. Shundan 2.1 milliard dollarlik 25 tasi davlatimiz rahbariga taqdimot qilindi. Loyihalarga Avstriya, AQSh, Xitoy, Rossiya, Turkiya, Germaniya, Saudiya Arabistoni, Kuvayt, Yaponiya va Ozarbayjon kabi mamlakatlar kompaniyalari investitsiya kiritmoqda. Ular to'qimachilik, oziq-ovqat, tibbiyot, elektrotexnika, qurilish materiallari, xizmat ko'rsatish va boshqa tarmoqlarni qamrab olgan. Masalan, Xitoy investorlari bilan hamkorlikda Uchko'prik tumanida qiymati 50 million dollarga teng keramik plitalar ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirilmoqda. Buning natijasi
natijasida 500 nafar yangi ish o'rni yaratiladi. Quva tumanida Saudiya Arabistoni investorlari bilan birgalikda isitish va sovutish tizimlari ehtiyot qismlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Qiymati 50 million dollarlik ushbu loyiha yakunlangach, 350 kishining bandligi ta'minlanadi. Mazkur 132 ta loyiha ishga tushirilishi natijasida 23 mingdan ortiq aholi ish bilan ta'minlanadi. Prezidentimiz mutasaddilarga loyihalarning huquqiy tashkiliy asoslarini tezlashtirish, investorlar uchun barcha sharoitlarni ta'minlash bo'yicha qo'shimcha ko'rsatmalar berdi. Otomotiv elektronikasida 22 senedir çalışıyoruz. Avtomatik elektronika sohasi bo'yicha tadbirkorlik faoliyati bilan 22 yildan buyon shug'ullanamiz. O'zbekiston bilan bir necha yildan beri hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Bundan keyin avtomatik elektronika bo'yicha ishlarni yana yangi bosqichda davom ettirish niyatimiz bor. Bu borada O'zbekiston bizga katta ko'mak bermoqda. Bu bizning ishimizni yengillashtiradi. Hurmatli davlat rahbariga yangi loyihamizni taqdimot qilish imkoniga ega bo'ldik. Investitsion loyihamizni ko'ngildagidek yo'lga qo'ysak, O'zbekistonda avtomatik elektronika yo'nalishida ekotizim yo'lga qo'yamiz. Bu ikki tomon uchun ham foydali bo'lishiga ishonaman. Ko'plab muvaffaqiyatlarga erishamiz deb o'ylayman. Davlatingiz rahbari bilan uchrashuvdan so'ng vazirlik va idoralar bizga yana ham ko'proq ko'mak berishiga ishonaman. Zotan ular hozirga qadar hamma ishimizda dastak bo'lishayotganini ta'kidlamoqchiman. Biz ham albatta o'zimizga yuklatilgan vazifalarni bajaramiz. Tadbirkor sifatida bu yerda juda erkin va samarali faoliyat yuritmoqdamiz. Bu albatta mamlakatingizda tadbirkorlar va investorlarga yaratilgan sharoit va berilayotgan imkoniyatlar natijasi. Shuning uchun ham men Turkiyadagi hamkasblarimni O'zbekiston bilan hamkorlik qilishga, mamlakatingizga investitsiya kiritishga chaqiraman. Ular albatta O'zbekistonga kelishlari lozim. O'zbekistonning xorijlik investorlarini jalb qilish tashviqotlari ortida kuchli samimiyat bor. Imkon qadar barcha sharoitlarni yaratib berishmoqda. Since 2019 we have done the Namangan 2019-yilda Namanganda kardiologiya gospitali faoliyatini yo'lga qo'ydik. Navbatdagi yangi loyihamiz esa juda muhim deb o'ylayman. Ya'ni Qo'qonda onalar va bolalar sog'lomlashtirish markazini tashkil qilmoqchimiz. O'zbekiston bugun xorijiy investorlar uchun yaxshi bozor. Bu davlatingiz rahbarining 2016-yildan beri amalga oshirib kelayotgan islohotlari natijasi deb bilaman. Xitoyda ham, bu yerda ham hamkasblarim bilan suhbatlashar ekanman. Ular ham bugun O'zbekistonda o'zgarishlar va islohotlar tezlik bilan o'z natijasini berayotganini ta'kidlaydi. Ochig'ini aytish kerak, prezidentning bunday katta loyihalar va tashabbuslarni yo'lga qo'yishi albatta mamlakatning kelajagi uchun muhimdir. Biz Paramount Education kompaniyasi faoliyatini taqdimot qildik. Ushbu kompaniya xalqaro maktablar uchun ko'p xizmatli provider hisoblanadi. Endilikda bu yerda, ya'ni Markaziy Osiyoda ham faoliyatimizni kengaytirishni reja qilyapmiz. O'zbekiston esa bu borada bizga noyob va qulay sharoitlarni taklif qilayotgan mamlakat. Biz tashkil etayotgan maktablarda ta'lim jarayonlari uch tilda, o'zbek, ingliz va rus tillarida olib boriladi. Yana bir muhim jihati shundaki, biz qaysi davlatda faoliyat yuritmaylik, uning qadriyatlari va mentalitetini ham inobatga olamiz. Misol tariqasida Misr va Birlashgan Arab Amirliklaridagi maktablarimizda ham shunday. Qo'qon biz maktab ochishni reja qilayotgan birinchi uchta lokatsiyalardan biri. Qo'qondagi natijadan so'ng ehtimol 1 yil ichida Samarqand va Toshkentda ham maktab ocharmiz. Hamda ushbu birinchi bosqichdan keyin, ya'ni bu uchta maktab ishga tushgandan so'ng, uch bosqichli formatda har bir viloyatda bittadan maktab ochish rejamiz bor. Sharoit va talabchanlik tufayli bugun barcha hududlarda ish sur'ati yuqori. Bir korxona ishga tushib, boshqalari qurilyapti. Ayniqsa, sanoat tarmoqlarida loyihalar shunchalik ko'pki, hammasiga ulgurish qiyin. Shu bois, davlatimiz rahbarining hududlarga tashrifi chog'ida eng muhim loyihalarga to'xtalish an'anaga aylangan. Farg'ona viloyatida ham yangi korxonalarni ishga tushirish va qurilishini boshlash marosimi bo'ldi. Assalomu alaykum. Avvalambor hammalaringni ko'rganimdan xursandman. Bugungi tashrifimizga ko'pdan birin tayyorgarlik qilib, Farg'ona viloyatiga Quvadan boshlab Qo'qongacha har bir 1062 ta mahallani dardini, tashvishini o'rganib, yechimini topish bo'yicha harakat qilishga keldik. Bugungi tadbirda islohotlarimiz davomi sifatida yana bir qator loyihalarni qurilishini boshlaymiz. Birgina Farg'onada so'nggi 5 yilda sanoat hajmi 1.3 barobarga ko'payib, 37 trillion so'mni tashkil qildi. Eksport hajmi qariyb 2 barobarga oshib, 722 million dollarga yetdi. Viloyatga jalb qilingan investitsiyalar miqdori har yili o'sib kelyapti. Holbuki 2018-yilda viloyatda bori yo'g'i 18-yilda
90 million dollar investitsiya o'zlashtirilgan bo'lsa, o'tgan yili bu raqam 1 milliard 300 million dollarga yetdi. Chet el kapitali bilan tashkil etilayotgan korxonalar ham yil sayin ko'payib bormoqda va hozirda ularning soni 470 tani tashkil qildi. Viloyatda 6 milliard dollarlik xorijiy investitsiya hisobidan 110 ta va yana 1.1 milliard dollarlik 22 ta mahalliy loyiha bo'yicha ishlar jadal ketmoqda. Birgina 713 gektar yer maydonida tashkil etilgan Qo'qon erkin iqtisodiy zonasida 370 million dollarlik 100 ga yaqin loyiha o'z faoliyatini boshlab 10 mingga yaqin ish o'rinlari yaratildi. Ular tomonidan joriy yilning birinchi yarmida 1 trillion 500 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarilib, 60 million dollarlik eksport amalga oshirildi. Kuni kecha ushbu sanoat zonasi hududini Quvasoy shahridan 210 gektarga kengaytirish bo'yicha qaror imzoladim. Qiymati 1 milliard dollarlik bo'lgan 185 ta loyiha joylashtiriladi va 15 mingta ish o'rni yaratilib, kamida 300 million dollarlik mahsulot eksport qilinadi. Bundan tashqari Qo'qon shahrida 230 gektar maydonda O'zbekiston-Xitoy maxsus sanoat zonasi tashkil etiladi. Nima uchun qilyapmiz? Yoshlar o'sib kelyapti. Ular Qo'qonda, Farg'onada, O'zbekistonda ishlashi kerak. Bu balamparvoz gap emas, 10 marta chertib, 1 marta mukammal ish qilsak, o'shanda xalqimiz ergashadi, ishonadi, inonadi va ertangi mana shu ishlarimiz davom etadi. Qadrli yurtdoshlar, mamlakatimizda yana bir muhim yo'nalish kimyo sanoati jadal rivojlanmoqda. Bu sohada mahsulot ishlab chiqarish hajmi so'nggi 5 yilda qariyb 2 barobarga oshib, 45 trillion so'mga yetdi. Xususan yangi quvvatlar hisobiga mineral o'g'itlar ishlab chiqarish hajmi 17%ga ko'payib, yiliga 1.4 million tonnadan oshdi. Bu boradagi ishlarni davom ettirib, bugun Indorama kompaniyasi bilan yuqori samarador kompleks o'g'itlar ishlab chiqarish bo'yicha loyihani ikkinchi bosqichini ishga tushiramiz va 100 million dollarlik uchinchi bosqichini ham qurilishini boshlaymiz. Natijada yiliga 300 ming tonnadan ortiq mahsulot ishlab chiqarib, qo'shimcha 50 million dollarlik eksport qilsak bo'ladi. Bundan tashqari Indorama kompaniyasi 100 million dollar investitsiya hisobiga Farg'ona Azot korxonasini modernizatsiya qiladi. Yangi texnologiyalar hisobiga ishlab chiqarish hajmi oshirilib, tannarx kamaytiriladi va jahon bozorida raqobatbardoshlik oshiriladi. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, iqtisodiyotimizda elektr energiyaga bo'lgan talab yiliga o'rtacha 6%ga oshib bormoqda. Ushbu talabni qondirishda biz qayta tiklanuvchi energiya manbalariga alohida e'tibor qaratyapmiz. Shuning uchun so'nggi 3 yilda 2 milliard dollar xorijiy investitsiya hisobiga quvvati 2.4 gigavatt bo'lgan 10 ta quyosh va shamol elektrostansiyalari tarmoqqa ulandi. Bugungi kunga qadar 2.8 milliard kilovatt soatdan ortiq yashil energiya ishlab chiqarilyapti. Yil yakuniga qadar yana 12 ta quyosh va shamol elektrostansiyasining bu yilda o'zida 2.6 gigavatt quvvatlari tarmoqqa ulanadi. Bugun Besharix tumanida Hyper Partners Germaniya kompaniyasi bilan 500 megavattli quyosh elektrostansiyasi qurilishini boshlaymiz. 350 million dollarlik mazkur loyihaning dastlabki 200 megavatti shu yilning o'zida tarmoqqa ulanib, kelgusi yilda to'liq ishga tushiriladi. Yiliga 1 milliard 600 million kilovatt soat yoki 675 ming xonadonning 1 yillik iste'moliga teng yashil energiya ishlab chiqariladi. Natijada 466 million metr kub gaz tejaladi. Shuningdek, O'zbekiston tumanida 144 million dollar xorijiy investitsiya hisobiga amalga oshirilayotgan 150 megavatlik ilk elektr energiyasini saqlash tizimi qurilishi boshlanadi. Joriy yil yakuniga qadar esa ishga tushiramiz. Ushbu stansiya elektr energiyasiga talab ortgan vaqtida avtomatik tarzda inson omilisiz svet o'chmakon tizimga aylanadi Farg'ona viloyati. Hozirgi kunda yana 750 megavatli elektr energiya saqlash tizimi barpo etilyapti. Andijonda 250 megavatt, ikkita stansiya, Namanganda 200 megavatt, ikkita stansiya, Toshkent viloyatida 300 megavatli 3 ta stansiya qilyapmiz. Ushbu zamonaviy stansiyalar energetika xavfsizligini ta'minlashga, iqtisodiy samaradorlikni oshirishga, ekologik barqarorlikni yaxshilashga, bir so'z bilan aytganda xalqimiz farovonligi uchun xizmat qiladi. Qadrli do'stlar, bugun iqlim o'zgarishi sharoitida suv resurslaridan samarali foydalanish ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. So'nggi 7 yilda 630 million dollar investitsiya hisobiga
400 megavattan ortiq yangi quvvatlar yaratilib, yurtimizdagi gidroelektr stansiyalar quvvati 2.2 gigavatga yetkazildi. Islohotlarimiz davomi sifatida kichik va mikro GES'larni rivojlantirish bo'yicha alohida dastur qabul qildik. Yurtimizda 56 megavat quvvatli 200 ta kichik va mikro GES'larni qurish imkoniyatini aniqladik. Bugun Farg'ona tumanining olis va chekka hududlarida quvvati 2.6 megavat bo'lgan 2 ta kichik GES'ni ishga tushiramiz. Birinchisi Shohimardon qishlog'ida qurilgan 2.2 megavatli kichik GES Ko'ksuv daryosida. Mazkur GESning yiliga 13 million kilovat soat yashil energiya ishlab chiqarib, Shohimardon talabini to'liq qondiradi. 3 million kilovat soat elektr energiyasini eksport qilish imkoniyati bo'ladi shu mazkur kichik stansiyada ham. Ikkinchisi Farg'ona tumanida qurilgan 430 kilovatlik mikro GES Yuqori Vodil, Bo'ston va Obod mahallalarini uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlaydi. Shohimardon daryosi uzaniga qurilgan yiliga 2.1 million kilovat soat elektr energiya ishlab chiqaradi. Hech shubhasiz ushbu loyihalar xalqimizni rozi qilish uchun o'zini natijasini beradi. Biz bugun bitta raqamda aytdik, ma'lumotman bu tarixiy raqam. Hozir Farg'ona viloyatining o'zida 6 milliard dollarlik 130 ta loyiha dedik. Bu nimadan dalolat? O'sdik, o'rgandik, tajriba orttirdik, sharoit yaratdirdik. Qonunimiz, qarorlarimiz investorga manfaat olib kelyapti. Hamma mana shu kelgan investorlarimiz bir narsani bilinglar. Biz 3000 yillik tariximiz bor, buyuk davlat biz. Niyatlarimiz ham yuqori. Niyatimiz bitta, xalqimizni rozi qilish. Niyatimiz bitta, inson qadrini ulug'lash. Bizga ishonganlaring uchun men o'zim nomimdan, xalqimiz nomidan minnatdorchilik bildirmoqchiman. Xonimlar va janoblar, Farg'ona viloyatida sanoat, energetika va kimyo sohalarida yangi loyihalarni ishga tushirish hamda qurilishni boshlashga bag'ishlangan marosimga o'tamiz. Biz bilan video aloqa orqali loyihalar uchun mas'ullar bog'langan. So'z Farg'ona tumanidagi Shohimardon kichik GES studiyasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Farg'ona tumanining Shohimardon qishlog'ida O'zbek gidroenergiya aksiyadorlik jamiyati tomonidan qurib bitkazilgan quvvati 2.2 megavatli kichik gidroelektr stansiya ishga tushirishga tayyor. So'z Farg'ona tumanidagi Vodil mikro GES studiyasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Farg'ona tumanida O'zbek gidroenergiya aksiyadorlik jamiyati tomonidan qurilgan quvvati 430 kilovat bo'lgan mikro GESni ishga tushirishga tayyormiz. So'z Besharix tumanidagi quyosh elektr stansiyasi qurilish maydonchasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Besharix tumanida Hyper Partners kompaniyasi tomonidan amalga oshirilayotgan 500 megavat quvvatli quyosh elektr stansiyasini qurilishini boshlashga tayyormiz. So'z O'zbekiston tumanidagi elektr energiyani saqlash qurilmasini barpo etish maydonchasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. O'zbekiston tumanida 150 megavatli elektr energiyasini saqlash tizimini qurilishini boshlashga tayyormiz. So'z Indorama kompaniyasining mineral o'g'itlar ishlab chiqarish loyihasi maydonchasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Indorama kompaniyasi tomonidan mineral o'g'itlar ishlab chiqarish loyihasining 2-chi bosqichini ishga tushirish va 3-chi bosqichi qurilish ishlarini boshlashga ruxsat berishingizni so'raymiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni Farg'ona viloyatining sanoat, energetika va kimyo sohalaridagi yangi loyihalarni ishga tushirish hamda qurilish ishlariga start berish uchun ramziy tugmani bosishga taklif qilamiz. Azal-azaldan sharqda xalqning madaniyati bugun ertasi aynan hududda joylashgan karvonsaroylar va qiroatxonalar bilan bog'liq bo'lgan. Said Muhammad Xudoyorxon davriga kelib, ushbu hududda 72 ta madrasa va bundan tashqari 500 dan ortiq ma'rifat maskani bor edi deyiladi manbalarda. Bundan tashqari 1898 yil hududdagi ilk maktab ham aynan Qo'qon shahri hududida vujudga keladi. Ana shunday ming yillarki ziyorat tarqatgan hududda bugun yana nur tarala boshladi bu prezident Shavkat Mirziyoyev istaganidek ma'rifat nuri.
Ana shu nur endi bilimli yoshlar, malakali mutaxassislar timsolida Qo'qonning, Farg'onaning ertangi yo'lini belgilaydi. Prezident tashrif marshrutida Qo'qon universiteti shaxsan davlat rahbari tashabbusi bilan hududda birinchilardan bo'lib ish boshlagan nodavlat oliy ta'lim muassasasi. Keyingi yillarda oliy ta'limdagi transformatsiya jarayonlari sabab erishilgan yangi tendensiyalarni o'zida jamlagan yangi kompleks. Ta'limdagi sun'iy chegaralarni olib tashlagan majmua sabab Qo'qonda ta'lim va amaliyot muhiti parallel olib boriluvchi yangi bosqichga chiqdi. Hudud ayollarining ta'limdagi imkoniyatlari yaxshilandi. Davlatimiz rahbari bunday yondashuv har bitta hudud misolida alohida konsepsiya asosida ishlab chiqilishi kerak dedi. Shunda hech bir shakka hududdagi yoshning ta'lim orzusi armonga aylanmaydi dedi prezident. Universitetimiz prezidentimizning tashabbuslari bilan ta'lim sohasida olib borayotgan islohotlarini samarasi 2019 yılda ilk nodavlat universiteti sifatida tashkil bo'ldi va o'z faoliyatini boshladi. Bugungi kunda faoliyatimizga mana 5 yil mobaynida bir qancha yutuqlarga erishdik, ishlarni amalga oshirdik. Eng avvalo o'quv rejalarimizni xorijiy davlatlarni o'quv tajribasi asosida ishlab chiqdik. Bundan tashqari prezidentimiz ta'rifida aytganda, fan, ta'lim va ishlab chiqarish integratsiyasini amalga oshirish maqsadida barcha o'quv rejalarimizni ish beruvchilar bilan kelishib, kadrlar byurosi bilan kelishgan holda ishlab chiqdik. Bu zamonning talabi bugun. Albatta. Bugungi kunda biz chiqarayotgan o'sha kadrlarimiz bozorda o'z ishini o'rnini topsa, mehnat bozorida va yaxshi joylarga joylashsa, bizni eng birinchi navbatdagi vazifamiz shu. Bugungi kunda Qo'qon universitetida iqtisodiyot sohalari, ta'lim sohasi, kompyuter injineringi va turizm va xizmat ko'rsatish sohalarida ta'lim olishadi. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, muhtaram prezidentimiz bugun bir necha ustuvor vazifalarni belgilab berdilar. Ta'lim oldida bundan tashqari mana shu Qo'qon universiteti oldida turgan ustuvor kelajakdagi ustuvor vazifalar bo'yicha. Bu bo'yicha mana jamoamiz bilan faol ishlaymiz. Yaqin kelajakda eng bir zamonaviy ta'lim yo'nalishi universitetni raqamli universitetga chiqarishga va bugun mana yana topshiriq berdilar. Sun'iy intellekt bo'yicha ham kadrlar tayyorlash harakatini boshlaymiz. Universitet maqsadi iqtisodiyotning turli yo'nalishlari bo'yicha chuqur ilmiy innovatsion va amaliy tadqiqotlar o'tkaza oladigan, sohasi bo'yicha yuqori bilim va kompetensiyalarga ega bo'lgan tanqidiy tahlillar asosida kreativ qarorlar qabul qila oladigan biznes liderlarni yetkazib berish. Bunda asosiy e'tibor ta'limdagi uchlik integratsiyasiga qaratiladi. Ya'ni talaba universitetga tahsil jarayonida birinchi kursidanoq amaliyotga jalb qilingan holda nazariya va tajribani parallel tarzda olib boradi. Qisqa fursatda bu yo'lda katta qadamlar tashlay olgan muassasada hozirga kelib bitta filial, ikkita fakultet, to'rtta kafedrada 8,500 talaba zamonaviy sharoitlarda tahsil olmoqda. Qo'qon universiteti xususiy universitetlardan birinchi hisoblanadi albatta. Shaxsan o'zim 2020 yil to'lov shartnoma asosida talaba bo'lganimga qaramasdan a'lo baholarga o'qiganim bois 2-chi, 3-chi va 4-chi bosqichlarni universitet granti asosida o'qidim. Va shu bilan birga professorlarimiz bergan bilimlar yordamida 3-ta nomdor stipendiya sohib bo'ldim. Jumladan prezident stipendiyasi sohibman. Bundan tashqari 2022 yilda o'tkazilgan Respublika iqtisodiyoti fan olimpiadasi 3-chi o'rin sohibiman va universitetimizni xalqaro darajadagi harakatlari natijasida bir necha qator xalqaro tanlovlarda ham qatnashdik. Jumladan Koreyaning Global Innovator Festa tanlovida 24-ta mamlakat ichida 2-chi o'rinni qo'lga kiritdik. Bundan keyin esa DBS Nubis Global Startup Challenge deb nomlangan tanlovda 36 mamlakat va 60 ga yaqin jamoalar ichida 3-chi o'rinda hamda $2,000 pul mukofotini qo'lga kiritdik. Hozirda dunyoning 56-chi o'rinda turadigan Bonn universitetiga o'qishga qabul qilinganman. Shohruh, endi bunaqa sharoit, bunaqa imkoniyat ko'p yillar o'zingiz ham maktabni tugatguncha o'zingizda ham qayerda o'qiyman ekan, qanaqa qayerga Toshkentga boramanmi, qayerga o'qishga boraman degan o'ylar, bunaqa xayollar. Nimaga o'zimizda yo'q, bunaqada ham bo'lish kerak bu yerdagi hamma yoshda. Shaxsan o'zimni yo'nalishim iqtisodiyot bo'lgani bois, iqtisodiyot yo'nalishida o'qish Qo'qon sharoitida mumkin emas edi. Faqatgina Toshkentga borish yoki viloyat markaziga, ya'ni Farg'ona shahriga borish kerak. Qo'qon universitetini ochilgani esa bu biz qo'qonliklar uchun, nafaqat balki respublikamiz uchun, respublikamiz yoshlari uchun juda ham katta imkoniyatlar eshigini ochib berdi. Aya ota-ona uchun nima kerak? Ota-ona uchun farzandingizni bir yaxshi sharoitlarda o'qiyotgani, tahsil olayotgani, bunaqa sharoitlarni ko'rib, undan ko'ra siz ko'proq quvonsangiz kerak. Albatta, xursandchiligimni quvonchim bilan cheki yo'q, bilasizmi? Har qanday ona uchun farzandini, kamolini, yutug'ini ko'rishdan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Men bugun juda ham baxtiyor onaman. Yurtboshimizni
tashabbuslari, ayol qizlari ilmli bo'lishga qaratayotgan e'tiborlarining natijasi bo'ldi. Chunki men aytdimki, o'zimiz orzu qilganmiz. Ularda orzu bo'lib qolmayapti-da, ular erishyapti shunga. Shu tashabbuslar uchun men mingdan ming rahmat aytaman yurtboshimizga. Xudoga shukr. 2021-yilda ushbu universitetga, ya'ni Qo'qon universitetiga prezidentimiz tomonidan ajratilgan davlat grantlaridan sohibalaridan biri hisoblanib o'qishga qabul qilindi va o'sha yilda biz universitet jamoamiz bilan turli xil startup, global startup musobaqalarida qatnashdik. Masalan, Janubiy Koreyada GIF, ya'ni xalqaro innovatorlar festivali bo'lib o'tdi va bu festivalda 20 dan ortiq davlatlar qatnashdi va shu festivalda biz 2-chi o'rinni jamoamiz bilan egalladik. Bundan tashqari, oxirgi paytlarda olib borilayotgan islohotlar tufayli va Qo'qon universitetida aynan talabalar almashinuv dasturi borligi uchun shu yili Janubiy Koreyani Solbirish xalqaro biznes maktabida o'qib, bilim olib qaytdim va hozirda u yerdagi bilimlarimiz va ko'nikmalarimizni amaliyotga qo'llashga harakat qilyapmiz. Bugun farangiz mana shu universitet talabasi ekanidan faxrlanadimi? Albatta faxrlanaman, chunki oddiy bitta inson uchun shunchaki chet elga to'satdan chiqib ketish bu juda ham qiyin ish va aynan universitetimiz biz uchun bizda qanga, ya'ni chet elga chiqishni xohlagan talabalar uchun ko'prik vazifasini bajarib beryapti. Va u yerda bo'lganimda ham ertaga o'rtoqlarimga gapirib berganimda ular haqiqatdan ham hayratlanishdi. Shunaqangi xususiy universitet, chet elga o'quvchilarni exchange dasturi mavjudligi va bundan tashqari bizda work and travel dasturlari ham mavjud va hozirgi kunda deyarli 100 dan ortiq talabalar Bolgariyada o'zlarini tajribalarini orttirishyapti. 2022-yilda tashkil etilgan 1000 o'rinli yangi turizm fakulteti nafaqat universitetning balki Qo'qonning tashrif qog'ozi. Asli bu fakultetni yavalish tarixi muhtaram yurtboshimiz tashabbuslari bilan 2022-yilda turizmni rivojlantirish bo'yicha qarorda Qo'qon universitetiga topshirib berilgan edi. Turizm binosi fakultetini binosini qurish bo'yicha o'sha qarorni ijrosi samarasi o'laroq bugungi kunda mana shu majmuada turibmiz. Qadim Qo'qonda yana bitta tashrif qog'oziga aylandirsak bo'ladi. Albatta bugun muhtaram yurtboshimiz bizga mana shu sohadagi kamchiliklar, undagi muammolar haqida bugun gapirib, Qo'qon universitetini jamoasi mana shu muammolarning yechimida, ilmiy yondashuvda va bundan keyingi mana shu Qo'qon umumiy mamlakatimiz iqtisodiyoti, jumladan turizm sohasida kadrlar tayyorlash bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilab berdi. Bunda asosiy belgilangan vazifalar bor edi, demak, chet eldan professorlar o'qitib kelib, o'zimiz o'qituvchilarni ham, undan tashqari hozir muhtaram prezidentimiz shunday aytdilarki, mana shu turizm rivojlangan mamlakatlar, Ispaniya, boshqa davlatlarda o'zimizni professor o'qituvchilarni ham doimiy malakasini oshirib, stajirovkalardan o'tkazib, bu shaklga mazmun kiritish. Qo'qon azal-azaldan olimlar, fozillar, usta hunarmandlarga, san'atkorlarga beshik bo'lgan yurt. Va bu beshik hali hamon insoniyat bor ekan, ularni davomchilarini katta qiladi, ulg'aytiradi. Va aynan mana shu go'zal majmua juda munosib bo'lgan. Avvalo mana shu ulug'larda ruh sezilib turadi. Auditoriyalarda qadim ajdodlarimizni o'sha tokchalar, sopolu chinni buyumlarni, hunarmandlarni qo'l ishi bilan bunyod bo'lgan buyumlarimiz eslatib turadi. Yoki shu auditoriyalarda sharq klassiklarini butun insoniyatga aytib ketgan hikmatlar aks etib turibdi. Har safar talabalar kirganida ham milliylik, ham sharqning eng go'zal o'g'itlari singadi. Shu bilan birgalikda bugungi zamon uchun, yangi O'zbekiston uchun bor kuch g'ayratini sarflaydigan, avvalo vatan tuyg'usini yuragida jamlagan yoshlarni yetishtiradi. Jadidlarning g'oyasi bor edi va Qo'qon ham jadidlarga vatan bo'lgan yurtlardan biri. Qizlaringizni o'qiting onalar degan shior bilan chiqqan. Qizlarni o'qitish bu kitobxon millatni, ma'naviyati yuksak millatni tarbiyalash degani. Shu ma'noda tobora universitetda ayol qizlarimizni saf kengayib boryapti. Ayniqsa joriy o'quv yilida bir qator magistratura yo'nalishlari, doktorantura yo'nalishlari ochilyapti. Himoya kengashlari joriy etilyapti. Bu qo'qonliklar uchun ulkan imkoniyatlar eshigi.
Shu tarzda e'tibor ta'limdagi yildan yilga yaxshilanayotgan muhit sabab bugun universitet 80 ga yaqin xorijiy ta'lim dargohlarining yaqin hamkori, Turkiy tilli davlatlar universitetlari kengashi a'zosi. Prezident Shavkat Mirziyoyev turizmda xalqaro aloqalarning o'rni katta ekanligini ta'kidlab, muassasa faoliyatida turizmda yetakchi mamlakatlarning tajribalaridan kengroq, ko'proq foydalanish borasida mutasaddilarga topshiriqlar berdi. Bu esa kelgusida sayyohlik kompaniyalari ushbu sohada aniq akademik va amaliy bilimga ega bo'lgan mutaxassislarni ishga olishlari uchun zamin hozirlaydi. Bugun biz shu ta'lim jarayonida ham, talabalarga bilim berish jarayonidan ham, o'sha xorij davlatlaridan hech kam bo'lmagan universitetni tashkil qilish, o'qitish tizimi tashkil qilishga biz harakat qildik. Shaxsan mana shu ta'lim berish jarayonida barcha innovatsion texnologiyalar, pedagogik texnologiyalarni o'zimiz strategik vazifalarimizdan biri deb qabul qildik. Chunki ta'lim bozorida raqobatbardosh kadrlarni tayyorlashda, mana shu sifatli kadrlarni tayyorlashda ertangi kunda kelajagimizni ta'minlashga, yangi O'zbekistonni qurishga o'z hissasini qo'shadigan kadrlarni tayyorlashga biz zamin yaratdik. Men o'ylaymanki, bugungi tashrif aynan mana shu biz oldimizga qo'ygan vazifani amalga oshirishga, demak, yana bir bizga kuch, quvvat, imkoniyat beradi va men o'ylaymanki, mana shu Qo'qon universitetida faoliyat yuritayotgan talabalar uchun bugungi tashrif bizga yana qandaydir motivatsiya va stimul bo'ladi deb hisoblayman. Shu yerning o'zida Farg'ona viloyatining turistik salohiyatni rivojlantirish borasidagi Farg'ona turizm halqasi yangi konsepsiyasi Turizm qo'mitasi raisi tomonidan taqdimot qilindi. Farg'ona viloyatiga 2017-yilda 20 ming xorijiy sayyoh kelgan. Bu ko'rsatkich 2023-yilda 430 mingtaga yetdi. Ularning 40% qo'shni, qolgan qismi esa Yevropa, Osiyo, uzoq xorij davlatlari hisobiga to'g'ri keladi. Yangi konsepsiyaga ko'ra turizm tashrif obyektlari qatoriga Qo'qon, Rishton, Farg'ona shahar, Marg'ilon, Qo'qon turizm marshrutlarini o'zida birlashtirgan viloyatning 577 ta tashrif obyektlari kiritiladi va 50 dan ortiq savdo xizmat turlari tashrif buyuruvchi sayyohlarga taqdim etiladi. O'qanda Latifda hamma narsa tarixning o'zi ham voqealar rivoji uchun yo'l ochayotgandik. Arxeologlarning ta'kidlashicha universitet joylashgan manzil, ya'ni mana bu yer qadimgi Qo'qon ordasining boshlanish nuqtasi, ya'ni mudofaa darvozasi bo'lgan. Ana u yerda Qo'rg'on tepa tepaligi, ya'ni Qo'qon qo'rg'onining arxeologik yodgorliklari va bugun bu yerdan yangi ming yillik tarix boshlanyapti. Bu ham albatta yaxshi ishora. Mana shu biz turgan joy qadimgi Qo'qonga asos solingan joy. Ya'ni bundan 2000 yil oldin Qo'qon shahriga shu yerda asos solingan. Bu yodgorlik kichkinagina yodgorlik, chunki keyingi so'nggi o'rta asrlar davrida bu yodgorliklarning ko'p joyi buzilib ketgan. Asosan markazi qalasi-yu, qalaning ham bir qismi, Shahristonning ozgina qismi qolgan. Qalasi bo'lgan, Shahristoni bo'lgan, Rabodi bo'lgan. So'nggi o'rta asrlarga nazar solsak, o'sha 18-19 asrlarda albatta Qo'qon u butun Farg'ona vodiysi emas, o'sha Markaziy Osiyoni bitta har tomonlama ilm, ma'rifat markazlaridan bittasi bo'lgan. Ming yillik tariximizga nazar solsak, u davrdagi odamlarning turmush tarzi, o'sha o'rta asrlarda ularning yashashi juda yuqori bo'lgan. Temuriylar davrida ham o'shinga yaqinlashgan. Lekin keyinchalik Mo'g'ullardan keyin ham mana Temuriylar davrida, mana Renessans davri deymiz. Undan keyin o'sha Abdulaxon davrida ham rivojlanish ancha yaxshi bo'ladi. Ustoz, baribir davlatchilik tarixi bo'lgan hududlar bo'ladiki, davlatlar bo'ladiki, ularni ertasi taraqqiyot kun kelib baribir bo'ladi. Albatta, mana hozir yangi davr boshlanyapti. Mana respublika prezidenti yangi 3-chi Renessansni biz boshlaylik. Uni biz xuddi shu dunyoda rivojlangan davlatlarga qatoriga qo'shaylik deyapti. Bu o'sha bir qadimda taraqqiy etgan, gullab yashnagan vatan albatta kelajakda yana gullab yashnaydi. Men o'ylayman, hozirgi rivojlanish, hozirgi fanga, madaniyatga, umuman xalqqa bo'lgan e'tibor shunday ekan, demak biz o'sha qadimgi ajdodlarimizni dunyoda o'zini o'rni yuqori ekan, biz o'sha o'ringa chiqa olamiz. Prezidentimiz universitet yonidagi Tepaqo'rg'on arxeologiya yodgorligini ham ko'zdan kechirdi. Yodgorlik shahar yoshini aniqlagani hamda qadimgi o'rda yonida joylashgani bilan ahamiyatlidir. Ya'ni bu yer Qo'qon shahrining eng qadimiy asosi. Qo'qon milodiy era boshlarida nafaqat yirik shahar, balki kichik davlat poytaxti bo'lgan. U haqida ko'plab tarixiy manbalarda yozilgan. Qo'rg'on xarobaga aylangach, uzoq yillar davomida qabriston bo'lgan. Bu yerda ko'plab alloma, adib va mudarrislar dafn etilgan. Ushbu yodgorlik 2019-yilda moddiy madaniy meros obyektlari milliy ro'yxatiga kiritilgan. 2022-yilda olib borilgan arxeologik qazuv ishlari natijasida yodgorlik arkining tuzilishi aniqlangan. Davlatimiz rahbari mazkur arxeologik yodgorlikni rekonstruksiya va konservatsiya qilib ochiq osmon ostidagi muzeyga aylantirish tashabbusini bildirdi. Ziyorat o'zi xayrli ish, lekin millat tarixini ziyorat qilish yanada ulug' ne'mat. Bu yerda ana shunday sharoit yaratish kerak. Bu odamlarga, ayniqsa yoshlarimizga ham bilim va g'urur beradi. Qo'rg'on haqida chet ellardagi manbalarni o'rganib, ma'lumotlarni boyitib borish zarur, dedi prezident.
Prezidentimizning e'tiborlari bilan O'zbekistonda ilmga juda katta e'tibor berilyapti. Xususan tariximizga deyarli har bir chiqishlarida muhtaram prezidentimiz tariximizda u yoki bu qismiga alohida e'tiborni qaratadilar. Xususan O'zbekiston sivilizatsiyasi haqida ham ko'p qilinadigan ishlarimiz bor. O'zbekiston boy sivilizatsiyaga ega. Arxeologik yodgorliklarimiz bor, qo'lyozmalarimiz bor, arxitekturaga oid yodgorliklarimiz bor. Lekin muhtaram prezident bugun yana ta'kidlab aytdilarki, biz tariximizni boshqalarga berib qo'ymasligimiz kerak. Sizlar ko'proq ishlashinglar kerak. Olimlar maqolalarni, kitoblarni, mana shu tariximiz bilan bog'liq bo'lgan ishlarni yanada jonlantirish kerak. Men qanaqa yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, nima sharoit kerak bo'ladigan bo'lsa, barchasini sizlarga muhayyo qilib berishga tayyorman degan fikrni aytib o'tdilar. Mana shu nuqtai nazardan olib qaraganda Qo'qonning tarixi ham Markaziy Osiyo sivilizatsiyasida, umuman dunyo sivilizatsiyasida o'ziga yarasha munosib o'rni bor. Bu yerda o'z davrida mana shunaqa tepa qo'rg'onga o'xshagan muhim arxeologik yodgorliklar bor. Bu Qo'qonning tarixini aniqlashdagi asosiy yodgorliklar. Uni 2200 yillik tarixini aniqlashga qilingan harakatlarning asosi mana shu tepa qo'rg'onda yotadi. Undan tashqari bu yerdan 25 km yuqoriroqda Sariq qo'rg'on degan yana bir arxeologik qo'rg'ondan boshlanadigan bo'lsa, keyingi bosqich sifatida mana shu Sariq qo'rg'onni ham jalb qilish mumkin. Zero u yerdagi arxeologik yodgorliklar qaysidir ma'noda bu yerga qaraganda ham ko'p bo'ladi. Undan tashqari Qo'qonni arxitektura yodgorliklari bor. Biz bunga ham alohida e'tiborni qaratishimiz kerak. Bularni barchasini o'rganishga hozir vaqt imkoniyat keldi. Xalq manfaatlariga qaratilgan va farovon hayotning mustahkam poydevori sifatida amalga oshirilayotgan har qanday islohotning yorqin isbotini eng quyidagi tizim mahallalarda ko'rish mumkin. Bog'dod tumanida 2018-yilda tashkil etilgan Yuksalish mahallasi 6 yilning ichida sanoatlashayotgan, tadbirkorlik faoliyati kengayotgan, kengayganda ham shu yerning aholisi bevosita ishtirok etayotgan so'lim manzilga aylandi. Misol uchun Gulnora Matqulobod bodomlari korxonasi prezident boshlab bergan tashabbus bugun katta bir biznesga aylanganini ko'rasiz. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Yuksalish mahallasiga tashrif buyurdi. Hududda amalga oshirilgan biznes loyihalar, ijtimoiy hayot bilan tanishdi. Dastlab davlatimiz rahbari oddiy qishloq ayoli Gulnora Usmonova tomonidan tashkil etilgan bodomni qayta ishlash korxonasida bo'lib, bu yerdagi ish faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Ko'chatlarimizga ichki bozorda o'ta talab kuchli. Chetdan kirgan bodomlar 47 ming, 50 ming bo'lsa, bizning hosilimiz bozorda 100 ming. Shuni bilgan holda aholi tomorqalariga ektirishni boshladik. Boshida qiyin bo'ldi. O'zimizga xomashyo yaratish maqsadida biz aholiga qattiq tushuntirishlar olardik. Mana o'tgan 3-chi yildan hosillarni o'zimiz qaytib olishni boshladik. Tomorqalarga ekkansizlar. Tomorqalarga. Uni o'zim tomorqa misolida aholiga qo'ni-qo'shniga ko'rsatardim. Mana 10 sotik tomorqamga 60 deb o'zimizga kenegas bodam ekkanman. O'tgan 4-chi yilda ular 5 kilodan hosil qildi. Buni qayta ishlab 30 millionga sotdim. 108 mingdan sotdim kilosini. 30 million daromad qildik. Bodam meviga kirgunga qadar tagidan atirli ko'chat chiqardik. Atirli ko'chatimiz 2 yilda tayyor bo'ldi. Mana fevral oyida 10 ming tub atirli ko'chatni 5 ming so'mdan Rossiyaga bolaroq chiqib ketishdi. 50 million daromad qildik. Keyin bodomlarni changlatish, mevalatish maqsadida eri qo'ydik. Eri mevalarimizni changlab yotdi. Bizga asalidan daromad kerak. Buni bozori hamma yerda bor. Hozir mana nechi foiz mahallada ekilgan? 59 ta mahallam bor. Qolgan mahallalarda 7 yil bilan yurib, hammasi 100% ektirib o'rnatib turibdi. Agar 50 million har oyda daromad topayotgan yoki 50 million, 100 million olayotgan bo'lsa, erda kambag'al bo'lmaydi. Respublikada 20 ta yo'nalish bo'yicha agar mahallada shu ishlarni qilsak, kambag'allik bo'lmaydi. Siz o'zingiz hayotingizga befarq bo'lmasdan salgina boshqaga nisbatan kam uxlayapsiz. Faqat izlanishga. Mana filial deyapsiz, o'zini uyida namuna qilib yuribdi. Bu men kambag'al degan odam necha soat uxlayapti? Ustida yerigan qancha daromad olayapti? Bolasini nimaga o'rgatayapti? Bolasini qanday tarbiya qilyapti degan savolga javob yo'q. Mana Gulnoraxon o'zini yuragi vatanparvar befarq emasligi, farzandlariga, nevaralariga befarq emasligi ko'rinib turibdi. Bizda Xudo bergan yer bor.
tinchlik bor. Xudoga ming qanday shu harakat qilsak natija bo'layapti. Shu qizimlaringiz orqali ulug'landik. Etmasak biz ichimizda qolib ketsa qiynalamiz-da. Shu mehnatlarimiz orqasidan mashinalar oldik, to'ylar qildik, uylar qildik. Biz oldin velosipedda yurardim menda, velosipedda bodom tarqatardim, aravachada tarqatardim. Shu mehnatlarimiz orqasidan mashinalar oldik. Bitta oldiga yetmadi er xotinga. Keyin shu 3 yil mobaynida rosa kuchayib ketdik-da, bodom qildik, ko'chat sotdik, hamma yo'qni qildik. 8-chi marta bormaymiz deb rosa qiynalibmiz. Ya'ni aytdimiz, tasavvur qilmaganmiz-da, 3 kunga uyimizni tashlab chiqib ketolmaymiz endi. Ko'chatlarimiz shunga bog'liq-da. 8-chi marta bayramga bordik deb borsak, kasting kelgan yigitchalar kelib, bizga gullarni ikkimizga berishdi. O'ylasak, to'yimizda gul olib surmayapti prezidentda. Gülüden faxırlandık. Ular bizi uzun yolaklarda matmenzel kılıp yetelaşıp bayram stolu da başladı. Senat rayonlarından bitti stolda oturduk, mehman bulduk. Siz devrelerimiz geçtik. Siz devrelerimiz geçtik. Sizi gördük iyi de. Siz devrelerimiz geçtik. Bizi kışla ziyaret edelim ki. Şu park kurtarıp siz şu uçalı uğurlarıp gittim. Köçetlerimiz çal olup gittik. Bodalarımız çal olup gittik. Biz uçalıyım ki ümmen küçüğüp gittik. İşlerdir, vajlanıp gittik de. Şu ad dibinlerdir. Şu uçalı hazır bravga eğitim yersem sizlerim ben geçer. Aytgan gaplaringdan hech kim ishonmaydi. Shu oddiy O'zbekiston ayoli mana shunday bo'lganini hech kim ishonmaydi. Nimaga bog'liq? Faqat mehnatga. Mehnatni ulug'lantirish mening maqsadim va bugun Farg'onaga kelishimdan maqsadim sizlarga nima yana ko'mak berayim, yengillik berayim. Siz faqat davom etib tursangiz, ishonch bildirsangiz bo'ldi. Biz bundan to'xtab qolmaymiz. Yangi boshlaganmiz. To'g'ri, upakovkalar unda daromad bo'lishini bildik. Mahsulotlar shuvlab chiqarishni boshladi. Yana daromadimiz oshadi, yana ishchi o'rni kengayadi. To'g'risi biz shu yerni kengaytirib, jahonga individual laboratoriyani ochib bersin-da, eng zamonaviy urug'larni tarqatishdi, ularni nomi bilan kelsin. Brend bo'lishi kerak. Farg'onada urug'ga bog'liq, ko'chatga bog'liq, ko'chat dunyoda ilmga bog'liq-da. Shuni ko'paytirsak bo'ladimi? Bo'ladi. Korxonani ishga tushirish uchun 3.9 milliard so'm sarflandi. Hozirda bu yerda 500 nafar xotin-qiz ish bilan ta'minlangan. Loyihani to'liq amalga oshirish natijasida yiliga 1000 tonna bodom mahsulotini qayta ishlash yo'lga qo'yiladi. Davlat rahbariga shu yerning o'zida korxona tomonidan kasanachilik asosida ishlarni tashkil etish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar yuzasidan taqdimot qilindi. Shuningdek, ishlab chiqarish, qadoqlash va uning savdosi haqida ma'lumot berildi. Jamoam bilan birgalikda shu men bugun juda xursandman sizni ko'rganimdan. Ishga kirganimda 3 yil bo'ldi. Birinchi ishga kirib ish o'rgandim. Ishimni rivojlantirib, oyligimni oylab qo'shay deb to'g'risi logistika yo'lga qo'ydim. Xo'jayinim kunduzi savdo-sotiq shug'ullanib kelgandan keyin mashinasini so'rab o'zim 35 yoshiga olib bordim, zobar bo'lib tarqatdim. Mana hozir kunga kelib ishchilarimiz soni 50 ga yetdi. 50 ga yetdi. Har bitta xonadon bundan juda ham xursand. Hozir 2 kun bodom olib borganim yo'q, men ikki xil bilan kutib turibdi. Bodom qo'yishga shoshildim. Hamma xonadon ishlarda. Rahmat. Mana shunday 50 ta ayollarni ish bilan ta'minlaganim uchun siz men uchun qahramonsiz. Mana shunday qahramonligingiz davom etsin. Xo'jayiningizga ham mendan kattadan katta salom deb qo'ying. Nimaga desangiz, sizga yaratgan imkoniyat va ishonch sizlarda hammalaringda mehnat natijasi berishini ko'rib turibsizlar. Bironta davlat yo'q, bironta millat yo'q, mehnat qilmagan natija qilmaydi. Hamma ko'rib bilsinki, vaqt qo'limizda. Sizlar o'zlaringiz vaqtlaringizni, o'zlaringiz mehnatlaringizdan ko'ryapsizlar. Shuni aytib turganingizga men xabarlari shu ishga kirib ishlayman degan Xo'jayin yo'l qo'ymaganda ishlashga. Uyda o'tir. Deb shunaqa degan. O'zi Rossiyada yurardi. Keyin men buni qiziqqanimdan yaxshi ishlayapti, oilamga yaxshi daromad topib kiryapman. Kelib ko'rdiki, men ham chetda ishlasam bo'lar ekan, oilamni, bola chaqamni yonida. Hozirgi kunda o'zi ham meni yonimga ishga kirib birga ishlayapti. Rejalarimiz yo'q, urushimizga, rejalarimiz yaxshi. Rahmat sizga. Sizlar oilani rozi qilib, farzandni tarbiya qilib, mana shunday o'zlaringizga ish topib yurishlaring men uchun juda katta kuch-qudrat beradi. Men sizlarni faxrlanaman. Samarqandda Invitra har bir yo'nalish bo'yicha bodomni ko'chatini eng namunaviysini chiqarayotgan laboratoriya olib kelganman Amerikadan. Shuni rahbari keladi-da, sizlarga berdi, o'zida qurib beradi-da, bodom ko'chatlarini eng ser mahsulini chiqarib beradi. Rahmat. Albatta undan keyin birlaring ikki bo'ladi. O'shani men ko'rishmaga ham nasibsiz. Sog' bo'ling. Birinchi ish boshlaganimda hatto 1 kilo bodomga ham ish pulim bo'lmaganda, shu qo'shni dugonam bilan
maslahatlashib, shu qandaydir bir ish qilishimiz kerak-da deb qaynog'iz pensiyasini olib chiqib tursangiz, men bodom olib kelaman deb Bog'dod bozoriga chiqib bodom olib keldim. Uni qayta ishlab sotdik bozorga. Sotsa foyda qildi dedim. Hali foyda qilganimizdan xursand, mahalladagi ayollarga hammasiga mana shunaqa tartibda ish qilsalar ham foyda bo'lar ekan. Hammalar bekor o'tirmanglar deb hammasiga shu ishni o'rgatganman. Keyin o'ylab qoldim. Buni o'zim qilsam qancha bo'ladi-yu, ko'pchilik bilan bodamni qayta ishlasa qancha bo'ladi deb xo'jayinim bilan maslahatlashib, bor nimamizni bodomga qaratdik. Imkoniyatimiz boshlab kasanachilarimiz soni 5ta, 10ta, 50tagacha ishlab keldik. Lekin mana bu oxirgi 3 yillikda biz ishimiz nihoyatda rivojlanib ketdi. Chunki hurmatli prezidentimiz biz tadbirkorlarga nihoyatda katta imkoniyat berdi-da, o'sha imkoniyatlardan foydalanib, hozirgi kunda kasanachilarimiz soni 500 nafar. Hozirgi kunda bir oyda 80 tonna bodomni qayta ishlab, ichki bozorimizga sotyapmiz. Ular daromadli mehnat qilishyapti. Mana shu hurmatli prezidentimizni biz tadbirkorlarga yaratib bergan sharoitlar sababli mana bunda yorug' ishxonalarda ishlashga muyassar bo'ldik. Bizga 50 million grant xotin-qizlar tomonidan ajratildi. 275 million uskunalar sotib olishimiz uchun, ishimizni rivojlantirishimiz uchun subsidiyalar berishdi. Prezidentimga bu qilayotgan ishlarimizni ko'rsatish menga o'zi juda katta baxt. Prezidentimiz bilan uchrashganimizga aytdilarki, bizga o'zlari Amerikadan ko'cha topib kelib berishni aytdi. Juda katta bizga motivatsiya berdi. Biz buni xudo xohlasa ko'chatlarni ektirib, o'zimizning ko'chatlarimizni jahon bozoriga olib chiqamiz. Bunga biz va'da berdik. Prezident aytdi, ular buyuk ayollar, baxtni o'z qo'li bilan yaratmoqda. Yaxshi yashashga maqsad va orzular yo'lida halol mehnat qilib daromad topishga intilmoqda. Oilasi imkoniyatlarini kengaytirmoqda. Tabir joiz bo'lsa aytish kerakki, bir vaqtlar yangi ko'ylak olish uchun kasanachilikni boshlagan ayollarning bugun shaxsiy avtoulovlari bor. Ular o'zi bilan birga o'nlab xotin-qizlarni ishli qilgan. Mana shunday korxonaga kelib ishlaganimizda bizning oilamizga daromadimiz yaxshi kirib bordi, ko'proq kirib bordi. Bu bitta bodomdan to'xtab qolmadik-da. Uyimizga ham mana shu bodom ko'chatlarini berdi. Mana shu tadbirkor ayolimiz o'zi berdi bodom ko'chatlarini. Ekdik, hozir 20 tutdan ortiq bodom ko'chatlarimiz bor. Ular mana 3 yil bo'ldiki, bil mevaga kirdi. Mevalari yaxshi. Kilosi 100 mingdan oshiq. Daromadimiz yaxshi. Yonimga xo'jayinim ham kirib ishga birga ishlayapmiz. 3 milliondan 5 milliongacha oylik olamiz. Qo'lidan keladigan ishda hamma harakat qilsa yaxshi daromad topyapti. Oilaga yaxshi daromad olib kiryapti. Urush janjallarimiz yo'q. Mana shu daromadimiz orqali hozirgi kunda katta-katta rejalar qilyapmiz. Oldin kichik-kichik rejalar qilganmiz, hozirgi kunga kelib katta rejalar qilyapmiz. Hali oylik maoshimiz oshgan sayin katta rejalarni o'ylaysakanda, uylar quryapmiz, mashinalar olamiz deb harakat qilyapmiz. Bolalarimiz yaxshi-yaxshi oliygohlarda o'qitish niyatlari bor. Bunday sharoitda yanada ishlangimiz keladi-da mana bolalarimizdan ortib, uy ishdan ortib mana shunday qiziqish bor-da o'zimizda. Qiziqish bor, shunchalik qilib ishlayapmiz mana. Rahmat shu opamga mana hamma qaysi ayolga oilaga kirsangiz qiynaldim, unaqa u bu narsaga kam ketgan pulim yo'q demaydi-da. Bodamni puli misol 15 kunda beradi. Qo'lida pul bo'ladi ayollarda, unaqa zorixmaydi. Shu tomoni rosa ham yaxshi bo'ldi. Oddiy qishloq ayolman mana. Mashina minib, misol shaharlarga havas qilib, nima qilar, o'zimiz shaharlardan qolishmaymiz misol. Tayimizda mashina, o'zim o'zimizniki. Misol ko'chada yursam faxrlanamanda shu ishimdan. Prezidentimizga kattakon rahmat. Shunday tadbirkor ayollarni misol ko'tarib qo'llab-quvvatlayapti, biz o'shalarga intilyapmiz. Qayd etilganidek, korxona tomonidan tumandagi 11 ta mahalladan 44 nafar lider kasanachilar tanlab olingan. Aynan ular kooperatsiya asosida xonadonlarga mahsulotlarni tarqatib, so'ng tayyor bo'lgan mahsulotni qayta yig'ib oladilar. Yoshim 21 da. Shu bodomchilik sohasi bilan 2 yildan beri shug'ullanaman. Yaxshi daromad topyapmiz. Bu yerda yetkazib berish yo'nalishida shug'ullanamiz. Bodomlarni ayollarning xonadoniga kasanachilarga yetkazib beramiz. Prezidentimizning xotin-qizlarga berilgan e'tibori sabab biz ayollar ish bilan ta'minlandik. Hamma xonadonlarda ayollar ishsiz emas, haliga ishlamayman demaydi. Bu bodomlari bor. O'rtacha 1 milliondan 2,5 milliongacha oylik olishadi. O'sha uyda o'tirgan holatda men 4 milliondan tortib 9 million, 8 million qilib olamiz oylikda. Yetkazib berishdan tashqari uyimizda shunaqa texnikalarimiz bor. U texnikalardan foydalanib bodomni qayta ishlaymiz. U qayta ishlash degani
Bodomni apparatga solib beramiz. U 80% ga yengillatib beradi odamlarga, kasanachilarga. Keyin ularni biz mashinalarga ortib 10 ta dastavkachi qizlar bor. Shu dastavkada yetkazib beramiz shu xonadonlarga. Xudo xohlasa kelajakda bu ishlarni yanada kattalashtirishga harakat qilaman. Endi men xudo xohlasa chet elga bodomlarni chiqarishga harakat qilamiz. Biznes rejalarini Gulnor opadan sir sinoatlarini yaxshilab o'rganib boryapman. Nasib kelgusida xudo xohlasa prezident mening korxonamga tashrif buyuradi. Mana shu tadbirkorlik orqasidan qishlog'imizda ishsizlar soni kamaydi. Qo'shimcha daromad uyimizgacha olib kelib berishadi. Ishdan kelib, bo'sh vaqtlarimizda mana shuni ajratib, tozalab, nozini mashina ajratib beramiz. O'zimizga ancha moddiy yordam. Bugungi kunda mana shu tadbirkorlarga berilayotgan e'tibor tufayli qishlog'imizda barcha ayollar ish bilan ta'minlangan. Bekorchi ayolni o'zi yo'q. Hammani xonadonida mehnat bor, daromad bor. Shu tufayli oilalar tinch, ahil, o'rtacha 30-40 kilogacha bemorol buni bajarsa bo'ladi. Oilaviy oylik daromad 3 million undan oshishi ham mumkin. Prezidentimizni ayollarga berilayotgan e'tiboridan biz bugun juda ham mamnunmiz. Sababi ayol kishini ham har bir jabhada, oilada, ko'chada, hamma joyda o'zini o'rni bor. Albatta bu o'rnidan o'zi oqilona, adilona foydalanish kerak. O'zimizga motivatsiya olib, kelajakda qandaydir bir bizneslarni boshqarishni o'ylab qo'ydik. Xudo xolasa niyatlarimiz amalga oshadi. Mana shu Gulnor opamga o'xshab bir qancha ayollarni ish bilan ta'minlanishiga yordam beramiz. Qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Bugungi kunda tumandagi ko'pchilik uy bekalari aynan kasanachilik orqali yaxshigina daromad olmoqda. Xonadoni to'kis, qo'lida daromad, asosiysi mehnat qilish uchun barcha sharoit bor. 1 kilogram bodomni qayta ishlash uchun 4000 so'm xizmat haqqi to'lanadi. Har bir ishchi 3 milliondan 6 million so'mgacha oylik maoshi oladi. Davlat rahbari korxona faoliyati bilan tanishar ekan, korxona faqatgina ichki bozor bilan cheklanib qolmasdan o'z brendi asosida xorijga eksportni yo'lga qo'yishi lozimligini qayd etdi. Shuningdek, yangi texnologiyalarni jalb etgan holda ishlab chiqarishni yanada rivojlantirish va kengaytirish lozimligini ta'kidladi. Bugungi kunda yuksalish mahallasi yashil hududlar toifasiga kiradi. Bu bejiz emas, boisi prezident tashabbusi bilan tajriba asosida mahallada parrandachilik operatsiyasi tashkil etilgan edi. Mahalladagi sariq va qizil toifadagi 28 ta xonadonda qo'shimcha daromad olish maqsadida 1000 donadan 3000 donagacha parranda boqish yo'lga qo'yildi. Bu samara berdimi? Albatta. Bugun bitta xonadon har oyda 10 million so'mgacha mablag' topmoqda. 3 nafar farzandim bor. Bolalikdan nogiron. O'zim hozirda pensionerman. Mahallalarimizda o'zgarishlar ko'p bo'ldi, obod bo'ldi. Mana shu prezidentimiz sharofati bilan oldin mana shu pensiyaga kun ko'rardik. O'zim ham nafaqaga chiqardim. Bolalarni pensiyasi bor edi. Hozirda mana 2 qizimni chiqarganman. O'g'li Moskvada edi, hozir qaytib keldi. Mana shu prezident siyosati bilan mana mahallamizni obod qildi, tovxonalar qurishib berdi. 1000 ta jo'ja qabul qilib oldik, 9 million daromad qildik. Xudoga shukr, yaxshi natijalar. Endi mana ikkinchi partiyasida jo'jani qabul qilib oldik. 900 ta tashlashdi. Xudoga natijalarimiz yaxshi, rejalarimiz 10 milliondan oshirish maqsadimiz bor. Eng katta yutug'im farzandim qaytib keldi, o'zimni bag'rimda, mana nevaralarimni bag'rida. Bu yoshda buncha daromad olamiz deb o'ylamagandik. Mana hamma sharoitlar yaratilgan, faqat harakat qilish kerak. Prezident kelyapti, xonadonimizga baraka olib kelyapti. Juda mamnunmiz, bolalarim ham, o'g'illarim ham, hammamiz mamnunmiz. Juda xursandmiz. Davlatimiz rahbari shuningdek mahallada tashkil etilgan namunaviy mahalla servis kompaniyasi faoliyati bilan tanishdi. Bu servis korxonasining faoliyatini yanada kengaytirish, boshqa mahallalarda ham tashkil etish lozimligini qayd etdi. Davlat rahbari yuksalish servis kompaniyasi tomonidan aholiga taqdim etilayotgan xizmat turlarini oshirish, bunda shu yerlik aholini ish bilan ta'minlash zarurligini aytib o'tdi. Bugungi kunda mahallalar obodligi yo'nalishida yuksalish mahallasida amalga oshirilgan ishlar samaradorligini boshqa mahallalarga ham namuna sifatida ko'rsatish kerakligi qayd etildi. Yuksalish mahalla servis kompaniyasiga ishga kirdim. Undan oldin Qozog'istonda, Rossiya davlatlarida ishlab yurganman. Oylik maoshim 2200 so'm qilib belgilandi. Undan tashqari obyomimdan 70% o'zimga ajratib beriladi. Sharoitlari juda chiroyli. Hamma instrumentlari, jihozlar, hamma yog'imiz yetarli. Birinchi ishimda, birinchi obyomimni uch topshirdim. 5 kun ishladik. 35 ming so'mdan turli kafon qotirdik. 2800 ming so'm bo'ldi. Uni servis kompaniyasi hisobiga o'tkazib berdi uy degasi. Undan 70% meni hisobimga o'tkazib beriladi.
qilgan ishimizdan juda xursandmiz, mamnunmiz. O'zimizni mahallamizda ishlaymiz, oilamiz bag'rida. Bir oyda kamida 6 million yoki bo'lmasam 10 milliongacha daromad qilsa bo'ladi. Rossiyada $400, $500 uyimizga kelardi. Oila sog'inchi bor. Albatta, hamma sharoitlar zo'r. Har kuni uyimizga boramiz. Farzandlarimiz oldimizda. Ota-onamizni oldida bo'lamiz. Prezident qilingan ishlar maqtashga arzigulik. Endigi maqsad esa joriy yilda mehnat bozoriga kirib kelishi kutilayotgan 2078 nafar bitiruvchi va 125 nafar xorijiy mehnat migratsiyasidan qaytayotgan yoshlarning bandligini ta'minlash bo'yicha tegishli choralarni ishlab chiqilishi kerakligini aytib o'tdi. Bunda har bir yosh bilan alohida manzilli ishlanishi, ularning qiziqishlari yoki maqsadlariga ko'ra ishlarga joylashtirilishi yoki ta'lim olishlari uchun sharoitlarni yaratib berish kerakligi aytildi. Bir vaqtlar Farg'onaning eng qaloq tumani bo'lgan Bog'dodda bugungidek ko'zni quvnatadigan xalq farovonligiga xizmat qiladigan ishlarning amalga oshirilishiga kimdir ishondi, kimdir yo'q. Ammo qalovni topsang qor ham yonadi deganidek ishlayman, o'zgaraman degan insonga bu ishlarni bajarish hech narsa emas. Zotan prezident aytganidek qalbida vatanga muhabbat, xalqning roziligi yo'lida mehnat qilishga intilayotgan insonlar baxtni o'z qo'li bilan yaratadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Sharq Marvaridi Farg'ona viloyatining asosiy shaharlaridan sanalgan Marg'ilon shahrida nuroniylar jamoatchilik vakillari bilan muloqot qildi. Uchrashuvda davlatimiz rahbari Marg'ilon o'zining olis o'tmishi, tarixi, asrlar davomida namoyon qilib kelgan maftunkor yashillikka, go'zallikka burkangan qiyofasi bilan barda xalqimizning beqiyos milliy qadriyatlarini asrab kelayotgani, taraqqiyoti bilan bu bahoga munosib ekanligini e'tirof etdi. Qolaversa, dedi prezident, bu zaminda Marg'iloniy buyuk mutafakkir yashab, dunyo tamadduniga o'z hissasini qo'shgan, u islom fiqhining rivojlanishiga hissa qo'shgan faylasuf, alloma, shoir, tavhid ilmi bilan shug'ullangan va islom olamida Shayxul Islom unvoniga sazovor bo'lgan ulug' fiqhdir. Davlatimiz rahbari Burxoniddin Marg'inoniyning ilmiy merosi o'z ahamiyatini yo'qotmaganligi, jahondagi ko'p oliy o'quv yurtlarida musulmon huquqshunosligi fanlari Burxoniddin Marg'inoniyning fiqh ta'limoti asosida o'rganilayotganligiga to'xtalib, buyuk bobomizning ilmiy merosini har tomonlama chuqur o'rganish, asarlarni chop etish ishlariga e'tibor qaratilayotganligini e'tirof etdi. Prezident Marg'ilon shahrida qurilayotgan Burxoniddin Marg'inoniy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi hamda zamonaviy shaharning master rejasi taqdimoti bilan tanishdi. Loyiha doirasida 110 gektar maydonda katta bunyodkorlik, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari olib boriladi. Hududga qator yirik obyektlar joylashtiriladi. Marg'ilon shahridagi Navruz mahallasi hududidagi 110 gektar yer maydonida zamonaviy mana bunday shahar bunyod etilyapti. Davlatimiz rahbariga mutasaddilar ayni shahar loyihasi bilan tanishtirdi. Bu yerda Burxoniddin al-Marg'iloniy xalqaro ilmiy amaliy markazlari va bundan tashqari 72 ta ko'p qavatli turar joy binolari va aholi uchun turli xilda ko'ngilochar maskanlar, hunarmandlar savdo sotiq uchun xizmat ko'rsatish va servis sohalari ayni mana shu joyda barpo qilinadi. Davlatimiz rahbariga loyihaning ahamiyati va amalga oshirilayotgan ishlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Davlatimiz rahbari bugun jahon miqyosida taraqqiyot sur'atlari shiddatli tus olgani, o'ta ziddiyatli jarayonlarning ta'siri mamlakatimizda ham sezilayotganligiga to'xtalib, vatan va xalq taqdiriga nisbatan tahdidlar kuchayotgan vaziyatda aynan millat fidoilari, uyg'oq qalbli ziyolilar, shoir va adiblar, san'at namoyandalari, ma'naviyat va ma'rifat sohasi xodimlari jasorat bilan maydonga chiqqanligini e'tirof etdi. Bu jarayonda ushbu xalqaro ilmiy tadqiqot markazi alohida o'rin tutib, u buyuk allomaning ilmiy merosini o'rganish va targ'ib qilishga xizmat qiladi. Taqdimotda barpo qilinadigan yangi massivda yashovchi aholi sonidan kelib chiqib, 9, 12, 16 qavatli uy-joylar qurilishi haqida ma'lumot berildi. Prezidentimiz 5000 xonadonga mo'ljallangan ko'p kvartirali uylarni barpo qilish bo'yicha ko'rsatma berdi. Shuningdek, 1800 o'ringa mo'ljallangan 2 ta maktab va 1260 o'ringa mo'ljallangan 6 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari binolari barpo etiladi. Qanchadan-qancha ilm ahli, ijodkorlar, san'atkorlarga beshik bo'lgan Marg'ilon zaminida sizlar bilan ko'rishganimdan xursandman. Mehr ko'zda degandek yoshlar, nuroniylar bilan gaplashsam o'zimga kuch, katta rejalar olaman. Odamlarning har bir gapi menga mas'uliyat bag'ishlaydi, dedi prezident. Yangi O'zbekiston taraqqiyotining strategiyasi tufayli amalga oshirilayotgan siyosatlar natijasida juda keng obodonchilik va bunyodchilik ishlari amalga oshirildi. Shahrimizning qiyofasi batamom o'zgardi. Ayniqsa prezidentimizni qator chiqargan farmonlari va qarorlari tadbirkorlarga, hunarmandlarga yo'naltirilgan chora-yu tadbirlari to'g'risidagi hujjatlar tadbirkorlikda milliy hunarmandchiligimizni yana keskin rivojlanishiga sabab bo'ldi.
ilgari hunarmandchiligimiz bir o'zi imkon qadar topgan joyida amalga oshirib, qiyinchiliklari bilan xomashyolarini olib kelib, uni sotish yo'llarini izlab topolmasdan sarson bo'ladigan muammolar o'z yechimini topdi. Buni natijasida qayta ko'plab ishlab chiqarish o'rinlari, usta shogird maktabini yanada qo'l kelib rivojlanishi natijasida xalqimizni, aholimizni farovonligi o'sib bormoqda. Prezidentimiz shu ishlarda ustida turib, bizni hunarmandlarimizga, tadbirkorlarimizga qo'l keladigan sharoit va yordamlarni ayamayaptilar. Bugungi kelib tashrif bo'lib ketishlarini ham katta bir quvonchli tomoni shundaki, yana bir bor hunarmandlarimizga, tadbirkorlarimizga, qolaversa shahar ahlimizga yana bir yangi zavq, yana bir ishlab chiqarishni o'sish to'lqinligi namoyon bo'lib turibdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Prezidentimiz barcha mamlakatlarga borib, asosan bitta g'oyani olg'a suradilar. U ham bo'lsa tinchlik, hamkorlik, bir-birimizni, xalqimizni manfaati yo'lida o'zaro qulay shartnomalar kelishish. Mana shu qilgan ishlarini, sa'y-harakatlari natijasida butun jahon tashkilotlari rahbarlari tomonidan prezidentimizga qo'yilgan nom, tinchlik elchisi degan nom bizni yanada quvontirdi, to'lqinlantirdi. Biz prezidentimizga juda katta umid bilan ishonamiz. Prezidentimizni atrofida doimiy qabarbasta bo'lamiz. Taqdimotda davlatimiz rahbari masalaning yana bir muhim tomoniga e'tibor qaratdi. Qayd etilgandek, Marg'ilon shahri aholisi o'sish dinamikasiga ko'ra kelgusi 6-7 yilda 250 ming nafardan qariyb 2 barobarga o'sishi kutilmoqda. Shuningdek, hududga sayyohlar oqimi ortib, ichki turizm rivojlanmoqda. Davlat rahbari tashabbusi bilan hudud qisqa davrda butunlay yangi qiyofaga kirib, aholi farovonligini oshirish uchun o'ta zamonaviy manzilga aylanadi. Prezident hududda Marg'ilonning xalqaro ilmiy tadqiqot markazi kompleksi qurilishi tarixiy ahamiyatga ega adolona qaror bo'lganligini ta'kidladi. O'tgan yili fevral oyida davlatimiz rahbarining Farg'ona viloyatiga tashrifi chog'ida Burxoniddin al-Marg'anoniyning ilmiy merosini o'rganish va tadqiq qilish maqsadida xalqaro ilmiy markazni bunyod etish bo'yicha ko'rsatma bergan edi. Bugun mutaxassislar, mutasaddilar va ilm ahli ushbu barpo qilinadigan markazning loyihasi haqida prezidentimizga batafsil ma'lumot berdi. Markaz atrofida tijorat va ma'muriy binolar, ijtimoiy soha obyektlari, teatr, muzey, milliy uslubdagi mehmonxona, masjid quriladi. Yirik istirohat bog'ining yaratilishi esa bu yerga ekologik shahar maqomini beradi. Marg'ilonda ziyoratgoh joylar juda ko'p. Darhaqiqat, ularga e'tibor qaratish shart. Biz bu joylarimizni targ'ib qilib, turizmni rivojlantirishga e'tibor qaratishimiz kerak, dedi prezident. Marg'ilonga kelgan mehmon borki, Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanidagi Otabek va Kumush qahramonlari ko'z oldida gavdalanadi. Afsuski, shaharda ularning davridan hikoya qiluvchi muzeylar yo'q. Davlatimiz rahbari aynan shuning uchun bu yerda Otabek va Kumush uyini barpo qilish bo'yicha ko'rsatma berdi. Prezident loyihalar bilan tanishar ekan, bajariladigan ishlar pishiq va puxta bo'lishi, ilmiy asoslanishi kerakligini ta'kidladi. Massivda muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari, yo'l infratuzilmasi mukammal bo'lish lozimligini qayd etdi. Uchrashuvda nuroniylar ham fikr bildirib, yurtimizga tinchlik, xalqimizga to'kin farovonlik tilab duo qildi. Hozir qurilish sohasi chin ma'noda iqtisodiyotning asosiy drayverlaridan biriga aylanib ulgurdi. E'tibor bering, o'tgan 5-6 yilda 350 mingga yaqin uy-joylar qurildi. Birgina 2023 yilda 85 ming xonadonli uylar qurilgan bo'lsa, joriy yilda bu reja 100 mingta yetib belgilandi. Yoki siz ko'rib turgan mana bunday kompleks shaharchalar, ya'ni Yangi O'zbekiston massivlari sonini shu yili 55 taga, 2030 yilga qadar esa 100 mingtaga yetkazish reja qilingan. Odamlarning turmush sharoitini yaxshilash, uyli joylik qilish, daromadlarini oshirish, viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan yanada rivojlantirish umuman olganda minglab farg'onaliklarning hayotiga yangi mazmun mohiyat olib kiradigan navbatdagi yirik loyiha. Yangi O'zbekiston massivi. Shu kunlarda Farg'ona shahrining Nurafshon ko'chasidagi ushbu manzil o'ziga xos eko shaharga aylangan. Davlatimiz rahbari bugun yana ushbu manzilda. Davlatimiz rahbari bu yerda istiqomat qilayotgan odamlarning o'y-xayollari, orzu-rejalari bilan qiziqdi. Ular bilan samimiy suhbat qildi. Prezidentning tavsiya va ko'rsatmasi bilan bunyod bo'lgan shaharcha endi oldingidek loyiha yoki qurilish jarayonida emas, balki tayyor, komfort ko'rinishda.
Farg'ona shahridagi tosh shag'aldan iborat dashti boshlangan ekoshahar Yangi O'zbekiston massivi qurilishining birinchi bosqichi yakuniga yetkazilib, umumiy maydoni 300 gektar bo'lgan yangi shaharda bugun kunda 2800 xonadondan iborat 75 ta ko'p qavatli uylar qurib bitkazildi. Yil oxiriga qadar yana 1500 ta xonadonga ega 25 ta 12 qavatli uy-joylar qurilishi rejalashtirilgan. Bu yerda faqat uy-joylar qurilibdi desak xato bo'ladi. Boisi bu o'ziga xos ekoshaharchada barchasi inobatga olingan. Xususan ijtimoiy soha obyektlari, maktab, bog'cha, poliklinika qo'yingki, barcha aynan odamlarning qulayligi uchun bor imkoniyatlardan maksimal darajada foydalanilgan. Hozir bizga yana ham aniqroq ma'lumotni aynan shu yerda istiqomat qilayotgan odamlardan olishga harakat qilamiz. Uy juda ham a'lo darajada, biz o'ylagandan ham yuqori darajada. Nimasi yo'qdi-yu, nimasi yo'qmadi? Keng, yorug', shinamgina, suvlar, svetlar. Hamma narsasi joyida, bizga yo'qdi. Qancha bo'ldi ko'chib kelganingizga? Ko'chib kelganimizga 2 oy bo'ldi. Biz oldinlari televizorlarda bunaqa joylarni ko'rib havas qildik. Farg'onada o'zimizda shu sharoitlar bo'lganidan juda ham mamnunmiz. Biz ko'chib kelganimizga 6 oy bo'ldi. Qishda ham yashadik-da. Qishda ham atablinalar berishdi, issiq uylar issiq bo'ldi bolalar uchun. Keyin bolalar uchun mana o'yingohlar shu tomoni yoqda, bog'cha, maktab yonimizda, har tomonlama uylar ham zo'r qurilgan, shinam, hamma sharoitlar bor. Ijarada o'tirardik, lekin buni ko'rib, keyin bizga bergan imkoniyatlardan foydalanib, bizga berildi, keldik uyga, lekin zo'r sharoit. Narxlar qanaqa? Narxlar yaxshi. Qanaqa, kredit asosida oldinglarmi? Kredit asosida, imtiyozli oldik. Prezidentimiz tomonidan berilgan e'tiborlar, uylar zo'r. Ayolning baxti nimada? Nima deb o'ylaysiz? Ayolning baxtimi, bolalar zo'r yashasa, zo'r sharoitlarda yashasa, o'qisa deymiz bolalarni. Bolalarimiz baxtini, hali kelajagini ko'rsa, ana baxtli bo'lamiz-da. Menimcha shukr qilish kerak faqat. Albatta, shukr qilamiz. Allohga shukr, behisob shukr. Shunday uylar mana kelib yashayapmiz. Eka shaharning 50 gektar maydonida kichik sanoat zonasi ham ish boshladi. Bu yerda shu hududda istiqomat qiladigan 20 ming nafar aholi uchun ish o'rinlarini tashkil qilish maqsad qilingan. Hududning tabiiy iqlim sharoitidan kelib chiqqan holda massivlarda daraxtlar ekish va ko'kalamzorlashtirish ishlarining ahamiyati chuqur tahlil qilingan. Yersiz ham, tuproqsiz ham o'simlik, sabzavot va ekinlar o'stirishdi. Biz buni o'zimizda mana amaliyotda isbot qildik. Asosan ko'katlar bu yerda. Asosan nechta turdagi ko'katlar? Hozirgi kunda 45 turdagi ko'katlarimiz bor. Mana shu yerda bir tarafdan oladigan bo'lsak, mana kressalat, bazilik, nasturtsiy, Yaponiyadan keltirilgan mitsunasi mana urug'i bor. Hammasi iste'mol uchun. Hammasi iste'mol uchun va bular ekologik toza mahsulot, sog'lom avlod uchun, sog'lom ovqatlanish uchun juda ham zarur bo'lgan mahsulotlar. Yerto'laga tayyorlanishdan sabab bu energiya tejamkorlik tarafidan olingan texnologik tomondan. Bu narsani agar biz ochiq joyda qiladigan bo'lsak, bunga juda katta energiya sarflanadi. Shuning uchun biz yerto'lani tanladikki, yerto'lani qishda isitish oson, yozda esa sovutish oson. Kam energiya sarf xarajat. Biz tadbirkorlar kamroq xarajat qilib ko'proq pul topishni o'ylaymiz. Shuning uchun yerto'lani tanladik. Daromadi yaxshimi? Daromadi yaxshi. Mana shu bitta stilajimizda bir oyda 300 ta mana shunday idishdagi mahsulotdan yetishtirsa bo'ladi. Mana shunday idishdagi mahsulotimiz 300 dona yetishtiriladi va bir donasi hozirgi ulgurji narxi 15 ming so'mdan sotilyapti. 15 ming so'm. Shu turishi. Shu holati. Bu bir hafta 10 kunda tayyor bo'ladi va bir oyda bu narsani 3 marta aylantirib, bitta stilajdan 3 marta foydalansa bo'ladi. Bu degani, demak, 300 ta mana shunday idishdagi latokdagi mikrozelinlarni yetishtirib, tayyor qilib restoranlarga, otellarga, supermarketlarga yetkazsa bo'ladi. Buni so'mda hisoblaydigan bo'lsak, 4,5 million, 5 million so'mlik mahsulot sotadi bir oyda. Qiladigan xarajati 1 million 600, 2 million yonverida bo'ladi. Uning ichida energiya, soliq, hamma xarajatni qo'shganda. Demak, 3 million o'rtacha oyiga qo'shimcha daromad bitta dona stilajdan olsa bo'ladi, bir dona. Hozir bilishimcha ishchilaringiz ham bor bu yerda? Bor, ishchilar bor. Hozircha bu yerda 5 odam olganmiz. Eko shahar bu yangi massiv, hali zaseleniya to'liq bo'lgan yo'q, lekin e'lonni berdik. Ishga o'qitish bizdan tekin. Kelgan ishchilarga, yoshlarga, ayollarga, ishsiz ayollar, kambag'al, o'rta hol qatlamdagilarga biz o'qitishni tekin qildik, bepul. Shu yerda o'zida o'qitamiz, amaliyotini o'tkazamiz va o'ziga kasanachilik asosida bitta stilajni beramiz. O'ziga o'zi daromad qilib, o'zini o'zi mahluvrat. O'ziga qiziqtirayapmiz, o'zi ishlab, o'zi pul topyapti. Xitoylik investorlar tomonidan qiymati 25 million AQSh dollari bo'lgan Farg'ona vodiysida yagona 30 qavatli muhtasham majmua qurilishi boshlandi. Ekotower binosida mehmonxona, turar joy, savdo va ko'ngilochar majmualari o'rin oladi. Shuningdek, yaponiyalik investorlar tashabbusi bilan 3 gektar maydonda yapon bog'i va mehmonxonasi, 1 gektar maydonda zamonaviy tibbiyot klinikasi qurilishiga kirishilgan. Shvetsariyaning Rabat kompaniyasi tomonidan 4,5 gektar yer maydonda zamonaviy savdo kompleksi qad ko'taradi.
mahallaga har bitta tashkilotni biriktirib qo'ydi. Bugun adliya deymizmi, sog'liqni saqlash deymizmi, tibbiyot deymizmi, hamma soha vakillari bilan mahalla hamkorlikda ishlarda olib boryapti. Mahalla raisiga shunaqa bir yaxshi bir vakolatlarni berdilarki, mahalla yettiligini muvofiqlashtirish kengashini tashkil qildi. Mahalla raisi bugun mana shu mahallada faoliyat ko'rsatayotgan mahalla yettiligini muvofiqlashtiryapti. Biz nima qilishimiz kerak bugun? Biz mana shu obod bo'lgan mahallamizni sifatini, tuzilishini, ya'ni mana boshqaruv servis kompaniyalari bilan birgalikda ishlab, mana shu mahallamizni, mana shu obodligini saqlab qolish uchun ishlashimiz kerak. Albatta, shunday chiroyli sharoitlar bo'lsa, mana shunday imkoniyatlarda charchash neligini bilmas ekansiz. Kayfiyatimiz juda ham a'lo. Hatto mahallamiz hududiga ko'chib kelayotgan oilalarimiz bugun xursand. Bundan 3-4 yil avval shu yerlarda zamonaviy shahar bunyod bo'ladi degan gapga ko'pchilik ishonmagan. O'tgan qisqa davrda xuddi ertakdagidek tuyulgan orzular hayotiy haqiqatga aylandi. Kelsangiz, xabas qilasiz, hayratlanasiz. Bu bejiz emas. Yangi shahar qurilishi shu kunga qadar qurilgan katta kichik shahar, ko'p qavatli uylar, yashash manzillaridan o'ziga xos me'moriy ko'rinishi, aholiga yaratilgan qator qulayliklari bilan ajralib turadi. Shahar o'z nomiga mos va xos tarzda ekologik toza hudud aslida. Endi bir hayotiy haqiqatni tan olishimiz kerak. Farg'onani kechasini, bugunini siz ko'proq bilasiz, chunki bu haqda gapirishga fikrimcha sizni ma'naviy jihatdan haqqingiz bor. Oxirgi paytlarda Farg'onada nimalar o'zgardi? Bilasizmi, men haqiqatan mana shu asli farg'onalikman. Mana asosiy hayotim mana shu Farg'ona bilan chambarchas bog'liq. Men Farg'onani kechangi kuni bilan bugungi kunni solishtiradigan bo'lsam, shunday bir go'zal maskan bo'lyapti-da. Mana Farg'ona keyingi 7-8 yilda shunaqa bir o'zgarishlar bo'ldiki, hali inson ta'riflashga tiliz ochilsa pastda. Farg'onamiz yoshardi. Prezidentimizni oborayotgan dono siyosati sababli shu darajaga yetdi. Chunki buni xalqimiz to'g'ri qabul qildi. Yana bitta jihatini tan olib aytishimiz kerakki, yurtboshimiz bizni farg'onaliklarga bo'lgan e'tibori ham bizni uchun juda ham bir faxr, ham g'urur, ham iftixor va shu bilan birgalikda mas'uliyat hamda kuch beryapti-da. Endi qarang, hozir mana turgan joyimiz, men bir 2-3 yil avval prezidentimiz kelganlarda aynan ushbu yangi O'zbekiston, ya'ni o'ziga xos bir eka shahar loyihasi bilan tanishganlarda qolaversa, bu yerda o'sha qurilishlar bilan tanish jarayonlarida ishtirok etganman, bevosita yoritganman. Hozir kelib tanimay qoldim, ochig'i. Shahar ichida shahar, bu yerda faqat uy joylar qurilibdi desek, menimcha xato bo'ladi. Bu yer o'ziga xos bir yaxlit kompleks. Juda to'g'ri aytdingiz. Mana bir tomonga qarasangiz, kelajakimiz bo'lgan farzandlarimiz uchun bolalar bog'chalarini qurilganligi, farzandlarimizni bilim olish uchun 3-tadan maktabda qurilganligi, qolaversa xalqimizni salomatchiligi uchun yaratilgan bu sog'liq saqlash maskanlarini borligi, xalqimiz uchun ijtimoiy iqtisodiy holati uchun hamma tomonlama sharoit yaratilganda biz buning uchun shukrona aytamiz-da. Xalqimizni uylik qildi, mana qarang, shunday go'zal go'shalarni qildi, ishlik qildi, daromadlik qildi, qadrini va qaddini ko'tarib qo'ydi. Biz buning uchun nima qilishimiz kerak? Biz shukrona aytishimiz kerak. Men ba'zida aytaman, yana bir 15 yil, 20 yil hayotim orqaga qaytganda edi deyman, chunki meni yoshim 70 ga ketyapti. 3 yil burun matni ko'rsangiz, qip-qizil bir daladashida-da. Men o'zim ham kelmagandim. Shu yerga keling, boring, ko'ring deyishganda, men kelib ko'rib, haqiqatda Farg'onamizning ichida ikkinchi bir go'zal go'sha, yangi Farg'ona bunyod etilganini ko'rib, yuragim, qalbim g'ururga to'ldi, faxrga to'ldi. Chunki men mana shu Farg'onaning, shu O'zbekistonning fuqarosi ekanligimdan faxrlandim. Ikki shahar loyihasi mamlakatimizda o'xshash yo'q, noyob va mukammal yondashuv asosida amalga oshirilmoqda. Shaharcha loyihasini ishlab chiqishda ekologik toza, yashil iqtisodiyotga asoslangan innovatsion g'oyalar va texnologiyalardan foydalanishga e'tibor qaratilgan. Bu yerdagi har bir uy energiya tejamkor, yangi dahaning ob-havosini mo'tadillashtirish, doimiy ob-hayot bilan ta'minlash maqsadida umumiy uzunligi 11 kilometr bo'lgan kanal qurilishi yakuniga yetdi. Suv resurslaridan unumli foydalanish maqsadida ariqlar betonlashtirildi. Daraxtzor va yashil maydonlarda yomg'irlatib, tomchilatib sug'orish tizimlari o'rnatildi. Hududga o'ziga xos tarovat, fayz berib turuvchi sunniy ko'l va zamonaviy favvoralar zavqini ayniqsa yozning issiq kunlarida yurakdan his qilasiz. Vodiy gavhari bo'lgan Farg'onamizda eko shahar bunyodga keldi. Bu shahar hududida
tabiiy muhit, nihoyatda solim maskanlar, ko'p qavatli binolar, qolaversa hattoki tabiiy gazdan foydalanmaydigan shunaqangi muhit yaratildiki, bundan xalq nihoyatda mamnun, xursand, xushnuddirlar. Chunki farzandlarimizga dam oladigan maskanlar, odamlar pul sarflashib Dubaylarga borib fontanda dam olishyapti. Ana o'shanday fontan bizda joriy bo'ldi. Odamlar Italiyaga borishyapti, amfiteatrlarni tomosha qilgan. Vaholanki bizning Farg'onamizda ana shunday amfiteatrlarda haqiqiy mukammal yo'nalishi namoyon bo'lgan. Ikki shahar o'rni ilgari nihoyatda bir dasht, suvsiz aeroportda orqa tomonida tashlangan joylar bo'lgan edi. Hozirgi kunda hech kim ishonmaydi. Hech kim ko'ziga ishonmaydiki, shunday so'lim, shunaqangi chiroyli go'sha, shunaqangi ko'p qavatli binolar bo'lgani. 2 kun, 3 kunda agar borsangiz, tanimayapsiz. Birdaniga bo'layotgan bu o'zgarishlarda. Xalqimiz bunaqangi o'zgarishlarni ko'pdan beri kutib yashagan. Farg'ona tumani Damkul qishlog'idan 14.2 km toza ichimlik suvi, 7.5 km yuqori kuchlanishga ega bo'lgan elektr tarmoqlari tortildi. O'z navbatida 11.2 km yangi kanalizatsiya quvurlari ishga tushirildi. Istiqbolli loyihalar dasturiga ko'ra bu yerda yuzlab bolalar maydonchalari va o'yingohlar, 10 ta bog'cha va 6 ta maktab quriladi. Avvalambor shunday tinch yurtda, shunaqa go'zal joyda o'zim orzu qilgan xonadonda sevgan turmush o'rtog'im bilan birga yashayapman. Shuni o'zi katta baxt men uchun. Avval qayerda yashagansiz? Avval Quvasoy shahrida yashaganmiz, hovli uyda turganmiz ko'pchilik ota-onam bilan. Keyin shunaqa maqsad qo'ydim, uylanganimdan keyin albatta o'zimga uy olaman va turmush o'rtog'im bilan yangi uyda yashayman degan maqsad qo'ydim. Davlat tomonidan ipoteka markazidan ipoteka qilib berildi bizga. Ayolim talaba, o'zim ishlayman. Shu tomonlarni hisobga olishib bizga ancha yengillik qilib, imtiyozli davrlar qilib bizga uy berildi. Barcha qulayliklar bor. Maktablar, bog'chalar, klinikalar, mana dam olish bog'lari, attraksionlar. Avvalambor yurtboshimizga ko'p ming rahmat. Orzuim shu yurtimizga foydam tegsa. Xonadonlarni issiqlik tizimi bilan ta'minlash maqsadida 21 ming megabayt quvvatga ega markazlashgan isitish qozoni qurildi. Ayni jarayonda 420 o'rinli 3 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti, 990 o'rinli 2 ta umumta'lim maktabi, 250 qatnov o'ringa ega markaziy poliklinika qurilishi yakunlandi. Har bir ko'p qavatli uy hovlisida bolalar va sport maydonchasi, Janubiy Koreya tajribasi bo'yicha qurilgan o'rindiqlar mavjud. Hududni obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish, chiqindilarni saralash, qayta ishlash borasida boshqaruv servis kompaniyalar o'rtasida o'zaro raqobat muhiti shakllantirildi. Tasavvur qiling, 2 yilda mana shu 300 gektarlik dasht maydon o'rnida ko'p qavatli uylar, yangi O'zbekiston bog'i, maktab, poliklinika qo'yinki, barcha infratuzilmaga ega shaharcha paydo bo'ldi. Haqiqatki, yangi O'zbekiston tarixida xalqchil davr odamlarning ertaga emas, aynan bugun yaxshi yashashlari yo'lidagi islohotlar bilan muhrlandi.